بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. خب قدرلي برادرلار، براس انترنت مز پاس شكلي üzülüp qalyanmız. Allah subhanahu wa taala özü oson qilsin. Bugungi suhbatimiz inshaalloh savol-javoblar ruknidan Telegram kanalimizga kelgan bot savollar uchun maxsus botimizga kelgan savol-javoblar to'g'risida inshaalloh taala gaplashamiz. Savollarimiz ko'p yig'ilib qolyapti, biroz orada fursat uzilish bo'lganligi uchun ba'zan javob bera olmay qolyapmiz. Shunga savol-javoblar rukuni bo'yicha bugun inshaalloh taolo suhbatlashamiz. Xo'p, birinchi savol. Abdulbosit Toshkandiy degan birodarimizdan savol bo'lgan ekan. Aytyaptilar: "Assalomu alaykum. Alloh barcha yaxshi ishlaringizda ko'makdosh bo'lsin. Savol: shariatimizda janozada ayollarning qatnashishiga qanday qaraladi? Men ko'pincha uydagi ayollarni uzoq qarindosh yoki qo'ni-qo'shninikida bo'ladigan janozalarga yubormayman va ular mendan xafa bo'lishadi. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Fatima onamizning janozada ishtiroklari uchun dashnom berganliklari haqida ancha yillar oldin Yorqinjon domladan eshitgandim. O'sha hadisni topib isbot keltira olmayapman. Javob uchun oldindan rahmat", debdilar. Ayollarning janozaga borishi, ayollarning qabriston ziyoratlariga borishi, ta'ziya marosimlarida ishtirok etishlari va hatto janoza namozini o'qishlari to'g'risidagi mavzular har biriga alohida javob beriladigan mavzular hisoblanadi. Ayollarni qabristonga borish, ta'ziya, musibat bo'lgan xonadonlarga borib ta'ziya bildirishi, qabriston ziyoratiga, janozaning orqasidan ergashishga o'xshagan mavzularda biroz yengillik bor. Ta'ziya xonadonlariga ovqat qilib chiqish to'g'risida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan ko'rsatmalar bor. Uhudda shahid bo'lgan ba'zi sahobalarning xonadonlari musibat bilan o'zlari bo'lib qolgan paytlarida ularni uylariga ovqat qilib chiqishlikni buyurganlar, shu ayollarga buyruq bo'lgan bu. Va ta'ziya bildirish mavzusi ham bor. Ayollar ham bir-birlariga borib, ayollarning ta'ziyasini borib bildirib kelishlari joiz. Faqat janoza namoziniga ergashish, uni orqasida saf tutishlik to'g'risida jumhur ulamolar buni eng yengil sanaganlari makruh deyishgan. Qattiq gapirganlar bid'at deyishgan. Imom Buxoriy va Muslimda ba'zi rivoyatlar bor. Ummu Atiya radhiyallohu anhodan rivoyat qilinadi. U kishi aytadilarki: "Qolat nuhina anittiba'il janaiz va lam yu'zam alayna" deganlar. Ya'ni Buxoriy Muslim rivoyat qilgan. Ummu Atiya aytadilarki, Nabiy sallallohu alayhi va sallam bizlarni janozaga ergashishlikdan qaytardilar. Biz qaytarildik. Janozaga ergashishdan qaytarilganmiz deganlar va bizga azm qilinmadi. Ya'ni bu ma'noda janozaga ergashishlik vazifasi bizning zimmamizga tushmadi deganlar. Mana shu hadis haromga emas, makruhga dalolat qiladi degan ulamolarimiz yengil olganlari shu gapni aytishgan. Hofiz ibn Hajar Fathul Boriyda aytgan ekanlarki, shu hadisni keltirib jumhur ahli ilmlar, ilm ahallari va bundan Imom Molik
bu ma'noda janozaning harom ekanligini aytmagan. Imom Molik biroz joizlikka moyil bo'lganlar degan ekanlar. Ibn Munzir aytadilarki, Abdullah ibn Mas'uddan rivoyat qilingan, Ibn Umardan rivoyat qilingan, Abu Umamadan, Oishadan rivoyat qilingan fiqhi fatvo ayollarning janozaga ergashishlari makruh. Bu sahobalarning yo'nalishlari. Mana shuning singari Abu Umoma, Masruq, Naxai, Hasanul Basri, Muhammad ibn Sirin, Avzoi, Ahmad ibn Hanbal, Ishoq ibn Rohavayga o'xshagan tobi'iylar, kuchli katta mujtahid ulamolar, ular ham ayollarning janozaga ergashishlarini makruh deyishgan ekan. Bular makruhlar, eng yengil sanaganlar. Endi Imom Savriyga o'xshagan mashhur ulamolar, allomalar aytgan ekanlarki, ayollarning janoza namozida qatnashishlari bid'at deyishgan ekan. Hadislarning hammasini yig'ib kelsangiz, yengil aytganlari, eng yengil gapirganlari Imom Molikga o'xshaganlar joiz deyishar ekan. O'rtacha gapirganlar jumhur aytadi makruh deyishgan. Va ba'zi fuqaholarimiz buni bid'at deyishgan. Bizni diyorlarda ham urfiy ma'noda ayollarning janoza namozlariga qatnashishlarini makruh tahrimiy ma'nosida ko'rishadi. Ya'ni ko'p joylarda janoza namoziga ayollar qatnashmaydi. Turkiyalarda lekin qatnashishadi. Ayollar ham alohida saf qilib olib janoza namoz o'qiy beradi. E'tibor bermasa erkaklarning orasiga saf qilib yuboradi. To'g'ri emas. O'sha ayollarning janoza namoziga bunga o'xshagan musibat ishlariga qatnashishlari ularga aziyat keltiradi. Shuning uchun ularni janoza namoziga qatnashmaganlari ma'qul ekan. Lekin ta'ziyaga borish, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ta'ziyaga da'vat qilganlari chunki musibatga uchragan erkaklarni borib musibatiga sherikman deyish bilan erkaklar bir-birlariga nisbatan hamdard bo'lishadi. Lekin ayollarni ham musibatlari bor. Ularni ham kimdir ta'ziya bildirib, ularni ham dardlariga sherik bo'lib hamdard bo'lish kerak. Inson musibatga uchragan paytida hech yo'q ko'ngil so'raydigan odamga muhtoj bo'ladi. O'sha musibatga uchragan paytida ko'ngil so'ray olgan odamdan boshqa paytda yaxshilik kutsa bo'ladi. Hayotimizda juda ko'p o'rinlarda musibat ro'barusida odamlarning asl saragini sarakka, puchagini puchakka chiqaradigan davrlar bo'ladi. Ko'p odam musibatni yomonlik deb o'ylaydi. To'g'ri, musibat og'ir kunlar, lekin musibatning bir yaxshi tomonlari bor. Odam o'zining atrofidagi insonlarning vaznini, atrofidagi odamlarning sarayini, puchagini ajratib oladi. Baxtingiz kulib, ishingiz yurib turgan paytida bozoringiz chaqqon bo'laveradi. Hamma do'st, yor, birodar bo'lib qolaveradi atrofingizga kelib. Lekin boshingizga Alloh subhanahu va taolo bir musibatni bersa, imtihon daryosi, imtihon dunyosi sizning hayotingizda eshik ochib taqillatib kelsa, atrof chekangiz bo'mbo'sh bo'lib qoladi. Ana o'sha paytda haqiqiy samimiy insonlar ta'ziyaga, musibatga men hamdardman deb keladi. O'sha ayollarning musibatini ham aritishlik kerak axir, faqat erkaklar bir-birlariga ta'ziya bildirishlari bilan kifoyalanmaslik kerak. Ayollarni ham kimdir dardini tinglash kerak. Ayollarga ham kimdir hamdardlik bildirish kerak. Bu ma'noda joiz ularning ta'ziya bildirishlari. Ayollarni qabristonga borib, qabr ziyoratlariga borishlarini ham ba'zilar qattiq olishadi, lekin joiz. Uni ham jumhur joiz deydi. Sahih Buxoriyda kelgan, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir qabrni oldidan o'tib ketyapsalar, bir ayol qabr ustida xong-xong yig'lab o'tiribdi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam isbiri deganlar, sabr qil deganlar. Shunda haligi ayol bor ketaver, sen meni boshimga tushgan musibat bilan sen musibatlanmagansan. Ya'ni meni dardim o'zimga yetadi. Sen men yetgan musibatga yetmagan, sen shuning uchun sabr deb aytish oson degandek ta'na bildiradi.
Şunda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun kabir üstüde turuşluğu, kabir ziyaratıge borgerliğini inkar kımıydılar. Getirdiler, utip getirdiler, adamlar düşündürüşe dalga ayolge. Sen hazır kimliği yap kaytardın? Tanımıyım ben. Bu Muhammed aleyhisselam. Peygamber Allah'ın Resulü. Degende ayol can halatı kiledi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yoldalarıge. Ben tanımat ben ey Allah'ın Resulü. Sizge notoru yapıp koyup ben, musibet açıklığı da yapıp koyup ben. Deyip özür soruyordu. Şunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem innama sabru inde sadmetil ula deydiler. Hakiki sabır birinci zarbada bilinedi. Deydiler. Bu hadisten kabir ziyaretine inkar kımagalları ayollarına kip çıkadı ve sabırının ilk zarbadaki sabır, hakiki sabır ekelliği kip çıkadı bilinedi. Odan bir işge urunup, başka musibet düşkende başını uyakka urup, saçını yülüp, yüzünü tımdelep, yığılıp, çerçep, uhulap kalıp, endi sabır kılamam desin, sabırmaz o. Bu mecburiyet. Mecbur. Başka kılırken işi yok. Bazı adamlar var, bir kişiye pul verip koyadı da, ol olmazdan, oluş için hem hünerli kıladı da, kuludan oluş kime genden ki, Allah'a tapşırdım deydi. Bu yer doğru sabırmaz bu. Sabır mücadeleden ibaret. Sabır hakkın üstünde durabilişlik. Sabır musibet kegen peyti de Allah'ını isleşlik. Bu Allah bir gene de Allah aldı diyebilişlik. Küçü yetmeye koyan peyti sabır. Bakır çakır kıgenden, tükegenden kiyingi ben sabır kıldım degen. Sabırga ötmeydi degen mananı bildiredi bu hadis. Lekin bizning mavzuyimizga tegishli joyi nima ekan? Ayollarning qabristonni ziyorat qilishlari shar'iy nuqtai nazardan joizligini bildiradi. Demak, janozaga ergashishlari uch xil gap ekan. Ba'zilar joiz deydi, ba'zi ulamolar makruh, ba'zilar bid'at degan. Shuning uchun ehtiyot olish kerak ayollarni janoza namozlariga ishtirok etmaganlari ma'qul. Elif degan singlimizdan savol kelgan ekan, aytibdilar: "Assalomu alaykum, savolim bor edi. Er xotiniga taloq, javob ket demasdan ora ochiq desa, taloq tushadimi?" debdilar. Taloq masalasi fiqhi ma'noda, fiqhi istilohlarda agar ishlatadigan bo'lsangiz, taloqning holatlari bor. Taloq aytayotgan er, taloq erning qo'lida. Alloh subhanahu va taolo taloq lafzini, huquqini erkakning qo'liga topshirib qo'ygan. Erkak biroz mulohazali, og'ir bosib bo'lganligi uchun. Xotinlarga taloq huquqi berilganda edi, hozirgi kunda juda ko'p erkaklar iddasini saqlab o'tirgan bo'lardi. Bir kunda 10 martalab taloq qilib tashlaydi xotinga qo'yib bersa. O'shaning uchun ulaqangi huquqlarni Alloh subhanahu va taolo erkaklarning zimmasiga topshirgan. Erkak deb topshirgan. Va taloq qiluvchi erkak agar taloq lafzini ishlatmasdan boshqa lafzlarni ishlatadigan bo'lsa, taloqqa dalolat qiladigan ma'nosi bo'lsa va boshqa ma'nolarga dalolat qiladigan ma'nolari bo'lsa, ana unda erkakdan ma'noning niyati so'raladi. Sen qaysi ma'noda aytding? Ora ochiq deganda nimani aytding? Oramizda qarzimiz bor deb ochiq dedingmi? Yoki oramizda katta yo'l bor ochiq dedingmi? Yoki oramiz ochiq bo'ldi taloqsan sen dedingmi? Nechta taloq niyat qilding, bitta taloq niyat qildingmi, ikkitami deyiladi. Taloq lafzi raj'iy boyinga bo'linadi. Raj'iy taloqlar bor, taloq lafzini o'zi bilan aytilsa raj'iy bo'ladi. Lekin kinoya lafzi bilan ora ochiq boshqa lafzlar bilan taloqqa ishora qiladigan gaplarni gapirib niyati taloq bo'lsa u boyin tushadi. Raj'iy taloq emas, boyin taloq bo'lib qolishi mumkin. Taloqning lafzlarini har bittasini alohida o'rganish kerak. Nozik masala. Shuning uchun ko'pincha taloq masalalarida fatvo bo'limiga yuborishlikning maqsadi ham shu. U jonli majlisda er xotin o'zi o'tirib, nima gap gapirildi, nima gap eshitildi, shunga ko'ra belgilanadi. Agar taloq mulohazasi bo'lib turgan bo'lsa, taloq muzokarasi, mujodalasi bo'lib turgan bo'lsa, "Meni taloqimni bering yoki taloqingni beraman, shunaqa qilaman" deb turgan paytida taloqqa ifoda qiladigan lafzlarda bor ket o'xshagan, yo'qol, qo'ydim, bo'shsan, iddayni sana kabi shunga o'xshagan kalimalar bilan
ishlatib olsa, o'zi muzokara taloq haqida deydi. Unday mavzularda taloqdan boshqa ma'no kelib chiqmaydi deydi ulamolar. Bu fiqhi matnlarning sharhlarini gaplari. Bir qancha muddat o'tirib gaplasak, gap cho'zilib ketadi. Ora ochiq degan gap agar taloq muzokarasida bo'lib turgan bo'lsa, taloqimni bering desa, bo'ldi ora ochiq san bilan desa, unda taloq lafziga ishora qilib ketib qoladi. Yoki qarzing bor edi menga, qarzingni ber desa, u ora ochiq desa, u qarzining orasi ochig'im niyat qilgan bo'lib qoladi. Taloqimni bering, men ketaman desa, ket bo'pti taloqsan deganga o'xshab ket desa, unda ham taloq tushib qoladi. Misol uchun shunga o'xshagan uni injalab, maydalab, batafsil o'rganish kerak. Avvalo taloq lafzi atrofida ko'p aylanmaslik kerak. Xudo behudaga o'zini ayolini taloq qilavermaslik kerak. Ayol ham xudo behudaga erdan taloq lafzini so'rayvermaslik kerak. Asl oilani mustahkamligi. Oilani mustahkamligi uchun qilingan har qanday harakat savob bo'ladi. Hatto shariatda yolg'onni Alloh subhanahu va taolo harom qilgan taloq lafzi oilani buzishlik ma'nolari yo taloq lafzi emas, oilani mustahkamlashlik yo'lida qilinayotgan yolg'onga ruxsat bergan shariat. Shuning uchun bu singlimizmi, opamizmi savol beryaptilar. Er-xotin javob ket demasdan ora ochiq desa taloq tushadimi deyaptilar. O'sha ora ochiq degan kalima nima mavzu ustida ketayotganligiga bog'liq va erning bu gapni gapirishdan niyatiga bog'liq. Taloq lafzi ham bo'layotgan bo'lishi mumkin, taloq muzokarasi bo'layotgan bo'lishi mumkin. Ora ochiq deb er boshqa narsani niyat qilgan bo'lishi mumkin. Unda taloq tushmaydi. Shuning uchun bunaqangi narsalarda jonli efir, ya'ni efir demasdan jonli majlis ro'barusida bu masalalar, mavzular hal qilinadi. Xo'p, keyingi savol Ummu Oisha degan profildan savol kelgan ekan. Aytayaptilar: "Assalomu alaykum ustoz, bir savolim bor edi. Turmush o'rtog'imning ayollar taqinchoqlari sotadigan do'konlari bor. Shu taqinchoqlarni ijtimoiy tarmoqlarda reklama qilish maqsadida ayol modellarga shu taqinchoqni taqdirib, suratga tushirib, so'ng ijtimoiy tarmoqlarga qo'yadilar. Rasmga olish, reklama qilish ishlarida qatnashmasalar ham bu ishni boshida turadilar. Albatta, ayol model hijobda bo'lmaydi. Hozirgi aksar ayollar kabi soch, bo'yin, qo'llari ochiq holatda. Turmush o'rtog'imning bu ishlari joizmi? Shu haqda to'liqroq tushuntirib bersangiz, iltimos", debdilar. Asli bu nojoiz mavzu ekanligini bilib turib aytyaptilar. Men bu singlimizmi, opamizmi berayotgan savolni to'la to'kis qamrab olib turib javob beryapman deya olmayman, chunki bu mavzuning ichi, tashi va bu kishining turmush o'rtoqlarining qilayotgan ishlarini hammasini o'rganib chiqib, keyin uni gapirish kerak. Aslida bu. Lekin bergan savollariga ko'ra, ayollarni reklamada ishlatish mavzusi nozik mavzulardan. Ayollarni reklamalarda ishlatishlikni ilk yo'lga qo'yganlar yahudiylar bo'ladi. Ayollarning lab bo'yoqlari, qaddi qomatlari, har xil nozik ishvalari bilan reklamalarda ishlatib, unga aloqasi bo'lmagan narsalarni ham uni yoniga qo'yib qo'yib, odamlarni orqa ongini to'ldirishlik uchun harakat qilib urinib, ayol zotining iffatini, hurmatini oyoq osti qilgan millat ilk shu yahudiylar bo'ladi. Ayollardan reklama matosi sifatida foydalanish bu. Ayollardan nimadir asbob to'g'risida foydalanish. Inson huquqlari, ayol huquqlari islomda undomunda deyishadi. Islom ayollarni aziz qilganini singari boshqa hech bir millat islom ayolni aziz qila olmagan. Islom kelgan paytida ayol zoti ayolligi uchun nomus qilib yurgan. Ayol zoti merosga qoladigan mulk bo'lgan. Ayol zoti qabrga tug'ilgan zahoti ko'miladigan inson sifatida bo'lgan. Islom bu ayolni qabrdan chiqarib olib, oyog'ining ostiga jannatni va'da qilib qo'ygan din.
İslam dini ayolni payg'ambarlarni tarbiya qilgan zot sifatida ro'baroga chiqargan din. İslam dini ayolning bir og'iz maslahati bilan butun boshli ummatni saqlanib qolishligini ta'minlagan din. Bu ayollarni kiyintirib, yasantirib, figurasini reklama qilib, yoniga Coca-Cola'ni qo'yib sotayotganlar ayollarni o'sha Coca-Cola'dan ko'ra past saviyada sotayotgan odamlar. Buni yaxshi tushunib anglash kerak. Chunki insonning fitri, xilqi tabiatida erkak kishilarning ayolga tikilishlik ishtiyoqi bo'ladi. Ana shu ishtiyoq borligi uchun uni zinodan qaytganiga savob beriladi. E'tibor bering. Inson zinoga o'zida ehtiyoj bo'lmasa, uning zino qilmasligida savob bo'lmaydi. Nimaga ehtiyoji yo'q uni? Shundoq ham u hech narsa qila olmaydi. Lekin ayollarga qiziqishi, ishqivozligi bo'lib turib, o'sha vaziyatdan o'zini saqlashligiga ajr beriladi. Endi PR texnologiyalari, bugungi kunning reklama kompaniyalarining psixologik institutlari odamlarning ko'zlarini jalb qilishlik uchun chiroyli suratda chizilgan ayollarni, ya'ni yuzlarini, ko'zlarini, lablarini chizib, turli xil shakllar bilan ularni jozibali, joliba, odamlarni jalb qiladigan shakliga keltirib, odamlar bir tikilganda yana qaytadan tikilgisini keltirib, uning yoniga yegulikni, ichkilikni qo'yib qo'yishlari bu reklamaning psixologiyasi hisoblanadi. Lekin insoniy axloq normalariga to'g'ri keladimi desa, islom yo'q deydi. Nima uchun ayoldan reklama sifatida foydalanish kerak? Nimaga? Bizda ham ko'p bir ahli ilm domlamiz yaxshi gapirgan ekanlar, bizdagi bir reklamani ko'rsatishdi. Shokoladni og'ziga berib tortib oladi, o'zi yeb qo'yadigan, o'sha joyda ko'rdim mana. O'sha ayollarni xorlik uchun ishlatishyapti. Xor o'sha ayollar. Pul uchun ishlatishyapti shularni. Pul uchun. Ochiq sochiq ayollarni qo'llariga tilla taqinchoqlarni taqib turib reklama qilish. Yopiq maydonlarda kelgan odamlarga ko'rsatish, oladigan ayollarni o'ziga ko'rsatishdan biroz mulohaza qilsa bo'lar, lekin ayollarni ko'chada oshkora yarim yolong'och qilib unga bir tikilib yonidagi narsani orqa zihniyatga o'rnatish uchun reklamaga urg'u berish shar'iy nuqtai nazardan odobdan tashqari narsalar hisoblanadi. Bundan ehtiyot bo'lish kerak, buning boshqa choralarini o'ylash kerak. Ayolning o'rniga bu turli formulalarni ishlab chiqish kerak. Bizda alhamdulillah robbil alamin hali biroz hayo ibo bozorlarimizda biroz saviyada, boshqa davlatlarda yalang'och ikkita matoni ikkita joyga bog'lab qo'yib tashqariga qo'yib qo'yishyapti ayollarning suratini. Yaxshi holat emas. Yaxshi holat emas bu. Savol bergan profil Ummu Oyishaga rahmat aytamiz. Aslida to'g'ri yaxshi narsani ko'targanlar. To'g'ri mavzu. Buni ehtiyotini qilish kerak. Bunday narsalardan islom axloqidagi insonlar uzoq bo'lishlari kerak. Alhamdulillah. Keyingi savolimiz Aqiljon deb profilda kelibdi savol. Assalomu alaykum qora aka, men farzandimga Muhammadjon deb ism qo'ymoqchi edim. Shunga maslahatingiz kerak debdilar. Yaxshi ism. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ismlari Muhammad deb qo'yish yaxshi. Yoniga ba'zi sifatlarni qo'ysa ham joiz. Muhammad ismi ba'zida og'ir kelar ekan degan bid'at xurofat gaplar bor. Hech qanaqa unaqa gap yo'q. Eng chiroyli ism shu kungacha qancha odamlarning ismlari Muhammad bo'lib keldi. Juda ko'p sharafli insonlar bu ism bilan sharaflandi. Chiroyli ism payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ismlaridan. Buni yaxshi hisoblanadi, albatta qo'yishlik maslahati beriladi.
Said Mahmudxon degan birodar misol beryaptilar. Assalomu alaykum ustoz. Men bir birodarim nomidan savol yo'lladim. Mening ikki ayolim bor. Birinchi ayolim, ikkinchi ayolim borligini bilmaydi. Ayollarimdan mendan rozimisizlar deb so'rayman. Ular sizdan rozimiz deb javob berishadi. Birinchi ayolimga aytmaganim uchun men gunohkor bo'lib qolmaymanmi debdilar. O'z odatda shunaqa do'stimning savoli deb beriladi shunaqa savollar. Birinchi ayolni nikohiga olgan erkak ikkinchi ayolni ham o'zining nikohiga olishligida birinchi ayolni demak, birinchi ayolning roziligi shart qilib qo'yilmagan. Islom shariatining buyruqlarida, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislarida birinchi ayolni nikohiga olgan odam ikkinchi ayolni olishlikda birinchining roziligi shart qilib qo'yilmagan. Shart degani farz, vojib, birinchi ayol rozi bo'lmasa ikkinchi ayol mumkin emas degani emas. Lekin shu joyda bir narsaga e'tibor berish kerak. Ikkinchi ayolni birinchi ayolga bildirmasdan olishlikda ko'p o'rinlarda ikkinchi ayolga zulm ko'zda tutiladi. Mana bu narsani oldini olishlik uchun ochiq-oydin qilish kerak. Imkoniyati bo'lsa, sharoiti bo'lsa. Chunki ko'pincha aytiladi, nima deyiladi? Ikkinchi ayolga bir haftada bir marta kelib turaman uyingizga deyiladi. Ko'p ayollar bunaqa paytda rozi bo'ladi, ba'zi o'rinlarda har xil holat bor. Rozi bo'ladi, keyin bir haftada bir marta kelib yurib, mana shunaqa qilinadi-da, u ikkinchi ayol huquqini bilmaydi, men va'da berib qo'yganman-ku deb yuraveradi. Ayollarga o'rgatib qo'yaylik, ikkinchi turmushga chiqmoqchi bo'lgan ayol bir haftada bir marta kelsangiz bo'laveradi deb nikohdan oldin, nikoh tepasida rozi bo'lib, nikohdan keyin yo'q, har ikki kunda bir marta kelasiz deyishga haqqingiz bor. Ayol kishi aytaversa ham, qaytaversa ham bo'ladi bu mavzuda. Shariat ruxsat beradi shunga. Bir o'rgatib qo'yaylik, ikkinchi xotinni bekitib olayotganlarga bir qiyinchilik qilib qo'yaylik. Ikkinchi xotinga tegayotgan, ikkinchi nikoh bo'lib turmushga chiqayotgan ayollar nikoh paytida mayli bir haftada bir marta kelsangiz ham bo'laveradi yoki kunduzi kelsangiz ham bo'laveradi deb va'da berib, nikohdan keyin yo'q bu va'da qaytdim deyishga 100% haqlari bor. Shuni yetkazinglar, ayollarning huquqlari bu, shar'iy huquqlari. Bir bekitib uylanadiganlarning adabini berib qo'yaylik. Shariatga amal qilaman desangiz, ayol huquqlarini har doimdek talab qilishga haqli. Tilli uchida rozimisiz deb narginga borib, siz ham rozimisiz deb olib ketaverishlik to'g'ri emas-da axir. U bilmaydi-yu nimadan roziligini. Ikkinchi xotiningiz borligini bilmaydi. Rozimisiz deyapsiz. Ha, deb qo'yibdi, bo'ldi. Ya, siz ikkinchi xotin haqidagi haq huquqlarini birinchi xotin bilmayapti-yu. Nima bo'ladi? Ha, yolg'onga ruxsat. Xo'p, oilani saqlab qolishim yolg'onga ruxsat mayli. Lekin haq huquqlar degan mavzu bor. Ikkinchi ayolga uylanishlik to'g'risida hadisi shariflarda deyarli targ'ib yo'q. Targ'ib ma'nosi qanaqa ma'noda? Fazilat ma'nosi yo'q. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ikkinchi turmush qurishlik, ikkinchi ayol mavzusiga targ'iblari fazilat ma'nosida yo'q. Balki ikkinchi ayol to'g'risidagi mavzuning oyatdan boshlab hadisi shariflarning barchasiga qarasangiz, mas'uliyat ekanligi, javobgar ekanligi, qiyinchilik ekanligi ko'p-ko'p urg'ulanadi. To'g'ri, ruxsat bor. Ruxsat. Lekin ruxsatning shartlari bilan ruxsat qilinadi. Oyat karimada va fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna va thulatha va ruba' فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ
ikkita, uchta, to'rttagacha uylanaveringlar, ruxsat ma'nosi bu. Mayli, uylanaveringlar, ikkita, uchta, to'rttagacha uylaninglar deb ortidan shart qo'yibdi. Fa in xiftum alla ta'dilu, adolatsizlikdan qo'rqsanglar, fa vujubiyya bilan vojib bo'ladi bittaga. Bittaga uylanishlar vojib bo'ladi adolatsizlikdan qo'rqsanglar. Bilib qolsa, ikkinchi ayolingiz bilib qolsa, uyda to'polon janjal bo'lishligini bilsangiz, to'xtang deydi shariat. Fawahida deydi, bittaga kifoyalan deydi. Bittani haqqini ado qilib qo'y. Ikkita, uchta, to'rtta qilib turib hamma yo'lni dabdarasini chiqarmasdan bittani haqqini ado qil. Imkoniyating bo'lsa, ikkinchini haqqini ado qil. Ochiq oydin bo'lsin, hammasi bilinsin. Ko'rsin shariat nuqtai nazaridan adolat ro'baroviga chiqsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, ikkita ayoli bor erkak, ikkita ayoli bor erkak ayollari o'rtasida adolatni qoyim qilmasa, qiyomat kunida yarmi shol holda tiriladi deganlar. Qarang, hadislarda fazilat ma'nosi emas, mas'uliyat ma'nosi ushurib turadi. Mas'uliyat, javobgarlik. Ibn Abbos radhiyallohu anhumoning Imom Buxoriyda kelgan ta'liqda aytgan gaplari bor, Jubayr ibn Mut'imga aytganlar. U kelib uylanish to'g'risida so'raganda aytganlarki, "Inna khayra hadhil umma aksaruhum nisa'an" deganlar. Bu ummatning eng yaxshisini ayoli ko'p bo'lgan deganlar. Bu hadisni ta'liq deymiz biz. Ibn Abbosning gaplari, Payg'ambar alayhissalom gaplari emas. Ibn Abbos tavsiya qilyaptilar Ibn Jubayr ibn Mut'imga. Uylan deyaptilar. Uylanaver deyaptilar. Chunki nikohlik oila bu ummatning eng yaxshisining boshida bo'lgan. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning nikohlari bo'lgan. Nikohlik zot bo'lganlar, nikoh barakot, nikoh mardlarning ishi. E'tibor bering, nikoh haqiqiy mard erkaklarning ishi. Erkaklar nikoh qiladi, erkaklar e'lon qiladi, erkaklar "men oilalikman" deydi. Erkaklar sovchilikka boradi. Bu juda katta mas'uliyatni bo'ynimga olaman degani. Lekin nomardlar nima qiladi? Nomardlar bir kechalik, bir kunlik maishati uchun xotinlardan foydalanib, ularni boshini aylantirib, harom xarish ish bilan ishini qilib qochib ketadi, mas'uliyati bo'lmaydi. Ular erkak odamlar emas. Ular mas'uliyatdan qochgan odamlar, oilaning sharafini himoya qila olmaydigan odamlar. Xoyillar, jirkat insonlar. Nikohga jiddiy harakat qilyapsizmi? Uning jiddiyatini zimmangizga olyapsizmi? Alloh taolosi sizga yordam beradi. Xolis niyatda bo'lsangiz. Ochiq oydin qilish kerak. Zarurat ma'nolarini ko'rsatib qilish kerak. Bekitib qachongacha borasiz? Qachongacha bekitib yurasiz? Zulm qilsangiz bekitib yurasiz. Adolatga o'tgan kuningiz qo'lga tushasiz. Adolatni boshlang. Birinchi ayolim bilmaydi-da. Shunga nima bo'ladi deb so'rayapti ko'pchilik, shunaqa so'raydi. Ha, bilmaydi-da, o'sha adolat qilmayotganingizdan keyin. Bechara ikkinchi xotinni uyiga yarim peshinda borasiz. 10-15 minut turasiz, turmaysiz, qaytib kelasiz. Ha, xotini yo'q, bitta xotindek yashaysiz. Bilmaydi uni, qanday qilib biladim. Demak, zulm qilyapsiz ikkinchi tarafga siz. Alohida profillar bor. Ikkinchi xotinni targ'ib qilaveradi, targ'ib qilaveradi. Bu minbarga chiqib targ'ib qilinadigan mavzu emas. Ikkita xotinlilik, uchta xotinlilik, to'rtta xotinlilik bu mas'uliyat. Nikohga targ'ib bor. Lekin mas'uliyatni ko'paytirishda mas'uliyatni zimmasiga ola oladiganlarga u targ'ib. Hammaga emas. Oila qurasiz, mas'uliyatni zimmaga olasiz, uni hammasiga o'ziga yarasha munosabat ko'rsatasiz. Ba'zi biroz qiziqroq gaplarni ham post qildik avvallari, shuni haqiqat tomoni ham bor. To'rtta xotinga uylanmoqchi, to'rtta qizga uylanmoqchi bo'lgan erkak kelajakda to'rtta kampirni boqishligini zimmasiga olish kerak. Uni ham zimmasiga olayotgan odam bo'ladi ya'ni.
Xotin degani bir kechalik mato degani emas u. Bir umrlik bosh og'riq degani qo'shtirnoq ichida. Shu bir umrlik bosh og'rig'ini boshini silab katta bo'lishingiz kerak, oila qurishingiz kerak. Shuning uchun bitta sizga yetarlimi? Alhamdulillahi robbil alamin shuni ado qilish kerak. Ikkitaga imkoniyatingiz bormi? Sharoitingiz bormi? Uni qilish kerak. Uchtaga sharoitingiz, imkoniyatingiz bormi? Ochiq oydin qilish kerak. Shuning uchun ikkinchisiga bildirmasdan uylansam bo'ladimi? Ikkinchisini birinchi ayolim bilmaydi, nima maslahat berasiz? Bu gaplar barchasi biroz mulohazali gaplar. Oilaning kelajagini o'ylash kerak. Ertaga bu narsalar ma'lum bo'lsa, u oila emas, o'zingizdan qurbon bo'lib ketishingiz mumkin. Ochiq oydin qilish kerak. Agar ayol xiyonatkor bo'lmasa, ayol xoina bo'lmasa, ayol fohisha bo'lmasa, erkak ochiq oydin qilganda har doim yutadi. Lekin ayolning fohishasini davosi yo'q. Ayol fohisha bo'lsa, ayol buzuq bo'ladigan bo'lsa, uni bittasi ham ortiqcha. Bittasini ham nazorat qilib bo'lmaydi. Alloh asrasin. Ayol iffatli bo'lsa, doimiy suratda oilaning iffatiga, muqaddasotiga sodiq turaman desa, oila mustahkam bo'lib boraveradi. Ochiq oydin oshkor qilishni hech zarar tomoni yo'q, inshaalloh. Shunga e'tibor qaratish kerak. Maslahatim shu. Oilaning ichki siyosatini biz bilmaymiz, o'zingiz unga qarab muomala qilasiz. Xo'p, Mirazam degan birodarimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Bankka omonatga pul qo'yib, pul uni foizga olish joizmi debdilar? Mutlaq joiz emas. Bunga o'xshagan savollarni ko'p berishyapti. Avvalam aytdik, javob berdik, berganmiz. Yana savol berishyapti. Joiz emas. Foiz kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba. Hadis sharif bor. Har qanaqa qarz foyda keltirsa, riba bo'ladi, sudxo'rlik bo'ladi. Joiz emas. Xo'p. Bahodir degan birodarimiz savol bergan ekanlar. Assalomu alaykum ustoz. Mustafa Mahmud haqida ma'lumot bersangiz. Ijtimoiy tarmoqda u kishining kitoblaridan parchalarni kuzatib qoldim. U kitoblarning nomini o'zi ham odamni ajablantiradi. Misol uchun, niqobingizni yeching janoblar, maymunlar zamoni, islomning ayol bilan qissasi va hokazo deyaptilar. Bu Mustafa Mahmud degan zot Misrlik faylasuflardan bo'lgan, Misrning ziyoli faylasuf insonlardan bo'lgan, o'zi tabib, tibbiyot fani bo'yicha mutaxassis odamlardan bo'lgan va yozuvchilardan bo'lgan, ziyoli tabaqalardan. Misrda endi hazillashib ham katta bo'lib qolgan odam, qori Qur'onni, ilmni bilaveradigan odamlar. Bular undan o'tib falsafani, tafakkur, mutafakkirlikni ko'proq urg'usini bergan odamlar. O'zlarini zamonlarida bu kishi 1921-yilda tug'ilgan kishilardan 2009-yilda vafot topdi. Bu Zaynul Obidinga avlod hisoblanadilar. Bu kishining nasablari Zaynul Obidinga boradi. Katta ulamolardan Zaynul Obidinning bir o'g'illari bu Turkiyada Majallatul Ahkamul Adliya degan kitobning tasnifotida lajnaning raislaridan bo'lgan. Zaynul Obidin Hanafi ulamolarining eng katta mashhur allomalaridan, oxirgi tarjih ahllaridan hisoblanadilar. Shu kishining nabira, abira, chabiralaridan bo'ladi. Bu Mustafa Mahmud degan kishi 2009-yilda vafot topganlar. 80-90 ga yaqin kitoblari bor. 90 ga yaqin kitob yozgan, juda ko'pi fikriy kitoblar. Mana siz aytayotgan maymunlar zamoni, islomning ayol bilan bo'lgan munosabati, sarlavhalarni ham ajoyib-ajoyib ko'rganlar. Aklul Ish, masalan, Ambar degan kitoblari bor. Shillatul Ins, Roihatud Dam, Qon hidi, misol uchun Iblis haqida alohida, Lagzul Maut, Lagzul Hayat, Ahlom tushlar haqida, Einsteinning nisbiylik nazariyasi haqida ham alohida kitoblari ko'p. 90 ga yaqin kitoblari bor. Kim ba'zi barnomajlarni Misrdagi jonli muloqotdagi
ko'rsatuvlarni olib borgan. Ularda ba'zi ko'rsatuvlar bor. Al-ilmu val iymon degan. Ilm va iymon haqidagi ko'rsatuv. Lekin bu kishining o'z zamonlarida reformga urg'u berganlari to'g'risida ham ko'p gap so'zlar qilishgan. Ba'zi Azharning fuqaholari bu kishining shafoat to'g'risidagi tushunchalariga qattiq tanqidlarni qilishgan. Siz yozuvchisiz, ziyolisiz, lekin dinga aralashmang. Shafoat haqida undog'ida, shafoat haqida sizni gapingizni olmaymiz qilib, shafoat to'g'risida gapirgan ba'zi gaplarini tanqid qilgan ulamolar bo'lgan. O'sha ulamolardan Muhammad Fuad Shokir degan shariat islomiyaning ustozlaridan bo'lgan zot qattiq raddiya berganlar bu kishiga. Mustafa Mahmudga. Chunki shafoatni nima deb tanqid qilgan bu zot aytganlarki, odamlar qiyomat kunida gunohi kabira qilganlar ham hattoki shafoat bilan jahannamdan qutulib jannatga kiradi degan bizning ahli sunna val jamoa aqidamizni biroz odamlarni shafoat umidi amaldan to'xtatib qo'yyapti degan mavzuga urg'u berib, bu Muhammad Abduhning gaplari, Jamoliddin Afg'oniy kabi zotlarning gaplarini bu kishi ziyoli suratda o'rtaga olib chiqqan. Lekin aytganimizdek, Muhammad Fuad Shokir degan Azharni shariat ulamolaridan bo'lgan zot qattiq tanqid qilganlar, siz bunaqa narsalarda ahli sunna va jamoaning aqidasiga zid gapiryapsiz deganlar. Bunga o'xshagan reform tushunchalari to'g'risida o'zaro dialektlar, muzokaralar bo'lgan, lekin ko'pchilik aytadi, Mustafa Mahmud shafoatni inkor qilmagan, faqat millatning shafoatga suyanib qolishligini tanqid qilgan deyishadi. Biroz mulohazali gaplar. U kishidan keltirilgan iqtiboslarning jonli suratlari ko'proq bizni birodarimiz, ustozlarimizdan Mubashir Ahmad domlamiz ko'proq tarjima qildilar bu kishining iqtiboslarini. Haqiqatda jonli iqtiboslari ko'p. Fikriy ma'noda musulmonlarni uyg'oq bo'lishga targ'ib qiladigan ma'lumotlarni qo'yganlar. Shu zot iqtiboslaridagi yuksalishga o'xshagan, fikriy ochiqlikka o'xshagan narsalarni olishlikda zarar anaqa yo'q. Tushunmovchiliklarni albatta ahli ilmlardan so'rab olishlik joiz bo'ladi. Xo'p, savol. Vahobov Doniyordan debdilar birodarimiz, aytibdilar: "Assalomu alaykum domla. Zarar kunanda hasharotlarni o'ldirsa bo'ladimi? Misol uchun suvarak yoki pashsha singari jonzotlarni. Bular uchun qiyomatda javob beriladimi?" debdilar. Xo'p, zararli hasharotlarni o'ldirish insonga zarar berish ehtimoli ochiq-oydin bo'lsa, mutlaq joiz bo'ladi va hatto ba'zi zararli hasharotlarni, zararli narsalarni o'ldirishlikka targ'ib ham bor. Masalan, mashhur bir hadis bor, Imom Muslimda, Imom Buxoriyda Oysha onamizdan rivoyat qilingan vazag degan narsa bor. Vazag bizda kaltakesak ham deyiladi. Kaltakesak turiga kiruvchi hasharotlarni, hayvonlarni aytiladi. O'rmalab yuruvchi vazag. Vazagni Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam fuvaysiq deganlar, fosiq, fosiqcha deganlar. Va uning o'ldirishlikka targ'ib qilganlar, o'ldirganga savob va'da qilganlar. Fuvaysiqning ma'nosi nima? Fosiq, fuvaysiq. Boshqa bir shu hadislarni sharhini ko'rsangiz, boshqa bir qancha turuqlarda ham aynan vazag kalimasiga tegishli hayvonni nomlashlar bor. Payg'ambar alayhisalom "Uqtulul vazag fa innahu shayton" deganlar. Vazagni o'ldiringlar chunki u shayton deganlar. Shayton kalimasi bizning istilohimizda yagona bir lug'atga ishlatib qolingan. Shayton nima? Butun insoniyatning dushmani bo'lgan, odam alayhi salatu vasallamga dushman bo'lib yaralgan, o'tdan yaralgan bir mahluqni tushunamiz. Lekin shaytonning asl ma'nosi al-bu'du ala sahih, ya'ni to'g'rilikdan uzoqlashgan har qanday narsani nima deyiladi? Shayton deyiladi.
Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam mikrobni ham gapirib shayton degan bo'lsalar, vazag'ni ham shayton deyotgan bo'lsalar, qora itni, quturgan itni, qora ilonni, zararli narsalarni shayton deyotgan bo'lsalar, bular insonning manfaati uchun foydali narsalar emas, zararli narsalar deb uni o'ldirishlikka buyurganlar. Demak, bunda illat nima deydi ulamolarimiz? Vazag'ni o'ldirishda, hasharotlarni o'ldirishda insonga zarar berishligi ehtimoli yuzaga chiqsa o'ldirishlikka joiz deydi. Ba'zilar savob ham bo'ladi deydi. Bu mavzular orasida fikriy ma'noda fikrimizni kengaytirib ketish uchun raddiya uchun ma'lumot berib ketaylik. Vazag kalimasini hadisini besunnatlar tanqid qilishadi. Imom Buxoriyda shu hadis bor. Bitta vazag'ni o'ldirsa, kalta kesakni o'ldirsa 100 ta shahid savobi degan hadis bor. Qanaqasiga bitta kalta kesakni o'ldirsa 100 ta shahid savob bo'ladi, aqliga to'g'ri kelmaydi-ku deyishadi. Ha, to'g'ri. U besunnatlarning aqliga to'g'ri kelmaydi. Chunki ularning aqli o'zi past. Kalta bin odamlar. Has, besunnatlar sizlarning aqlinglar kalta bo'lgan uchun sizlarning aqlingizga to'g'ri kelmaydi. Va shuni aytib qo'yaylikki, hadis aytayotganda yolg'on gapirasizlar sizlar. Chunki sizlarga to'qib bergan, tarjima qilib bergan odamlarning gapinigina o'qiy olasizlar. Buxoriyda kelgan vazag'ni o'ldirganga 100 ta shahid degan hadis yo'q. Vazag'ni o'ldirganga 100 ta hasana degan hadis bor. 100 ta hasana. Bor bu hadis. Bitta kaltak bilan o'ldirganga 100 ta hasana bor. Xo'p, qanaqa qilib buni aqliga to'g'ri kelmaydi? Sizda aqlingizga to'g'ri kelmaydi, besunnat. Sizda aql bo'lganda edi to'g'ri kelardi. Va yana shu kalimani ishlatayotganlarga tavsiya qilamiz. Bu gap aqliga to'g'ri kelmaydi-da deganda butun dunyoning aqli mening boshimda-yu, shu boshimdagi aqliga to'g'ri kelmaydi demang. Sizning aqlingizga to'g'ri kelmaydi. Kichkinagina chana kallangizdagi aqliga to'g'ri kelmaydi, to'g'ri. Lekin butun ummatning aqliga, muhaddislarimizning aqliga, shorihlarimizning aqliga, ulamolarimizning aqliga to'g'ri kelib, ummatning aqliga to'g'ri keladigan ma'nosini chiqarib berishadi o'sha hadislar. Vazag ta'rifida fuvaysiq deyaptilar payg'ambar aleyhissalom. Fuvaysiq degani fosiq. Fosiqning ma'nosi o'zi fisq deb urug'ini yorib chiqqan narsaga fisq deydi arablar. Lug'atda, istilohda gunohga yorib chiqqan odamlarni fisq deydi. Fosiqa, zinokorlar fosiqa, nikohni yorib chiqib harom ishga yurib ketaveradi. Fosiqa. Fuvaysiq ham shu, chegara bilmaydi degani. Bu birovning haqqi, birovning uyi, birovning taomi demaydi, kelib yeb ketaveradi. O'sha vazag zaharli kalta kesaklardan. Hatto ilonning zaharidan ham buniki o'tkirroq bo'ladi. Va u kechalari kirib odamlarning oshxonalarida idishlariga tili bilan yalab ovqatini yeb zaharini tashlab ketadi. U yegan odamni o'ldiradi yoki pes kasalligiga, mahov kasalligiga olib boradi uni qolgan qoldiqlari. Tasavvur qiling, musulmonlarga, mo'minlarga zarar beryapgan, mo'minlarning o'limiga sabab bo'layotgan bir fuvaysiqni o'ldirsa, 100 ta hasana deydi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam. Buning dalili bor Qur'oni Karimda. Buning dalili bor. Va man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a va man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a. Bitta odamni qatl qilishlik butun insoniyatni qatl qilishlik bilan teng. O'layotgan maqtul yomon ish qilmayotgan bo'lsa, oddiy, tinch, sog'lom, hech kimga zarar bermay turgan odamni o'ldirish butun insoniyatni o'ldirish bilan teng. Oyatning, nasning dalili bu. Va man ahyaha kim bir kishining tirik qolishligiga sababchi bo'lsa, butun insoniyatni qutqarib qolganlik savobiga ega bo'ladi. Tibbiyot bilan shug'ullanayotganlar niyatlarini isloh qilishsa, bitta odamning kasaldan tuzalib ketishligiga, o'limdan saqlanib qolishligiga sababchi bo'lishlari butun insoniyatni tiriltirganlik ajriga ega bo'ladilar. Oyat dalili. Ayniqsa ayollarimiz
doyalikka o'qishlari kerak. Doyalik bilan, ginekologiya bilan shug'ullanishlari kerak. Ho'kizda kallasi bilan kirib, erkaklar ginekologiyada yuribdi. Kallasini liqillatib. Chiqarib olish kerak ularni. Ayollarimizni o'qitishimiz kerak. Ani ular savob umidida. Ey Alloh, menga shu ajrni bergin deb bir bolani dunyoga kelishligiga sababchi bo'lsa, butun insoniyatning dunyoga kelishiga sababchi bo'ladilar. Oyatning dalili. Va man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a. Kim bir nafsni tirik saqlab qolsa, butun insoniyatni tirik saqlab qolgan bo'ladi. Hop, vazag'ni o'ldirsak savob bo'lar ekanmi? Voy, besunnat aqli torlar. Sizni aqlingizga to'g'ri kelmasligini isbotlab beramiz mana shunaqa. Sizning aqlingizga to'g'ri kelmaydi. Bizning aqlimiz Qur'oni Karimning mufassirlarining aqliga ergashganligi uchun bu hadisning ma'nosini Qur'oni Karimdan topa olamiz biz. Bu bizni eshitayotganlar yon atrofingizda shunaqangi besunnatlar shunga o'xshagan gaplarni qo'zsa, unga yetarli javob uchun orada aytib ketyapmiz. Demak, hasharotlarni, suvarak insonga zarar yetkazadi, virus tashiydi. Albatta ularni o'ldirishlikda savob bor, hattoki zarar berayotgan bo'lsa. Endi zararsiz bo'lsa, chumolilarni kataklarga qaynoq suv quyadiganlar bor. To'g'ri, yaxshi emas. Ular sizga zarar bermayapti, ularni tegish shart emas. Musulmon shaxsiyat insoniyatga zarar beradigan narsalarni oldini olishlikka savob va'da qilingan. Inson, musulmon shaxsiyat mana shunday tushunchada katta bo'ladi, yashaydi. Asli inson ko'zi bilan qarasangiz, qo'yni so'yib, uni go'shtini yeyish ham vahshiylik ko'rinishi. O'zini shaxsiy mantiqiga kelsa, qo'yni ham so'yib bo'lmaydi o'z aslida. Lekin o'sha qo'yni Alloh subhanahu va taolo biz uchun, bizning manfaatimiz uchun yaratganligi uchun bismillahi Allohu akbar bilan so'yib yeymiz, manfaatlanamiz. Va hatto jonzotlarni o'sha erkaklik a'zosini kesib axta qilib qo'yishlik o'sha qo'yning tez semirishligiga, go'shining laziz, yumshoq bo'lishligiga sabab bo'lganligi uchun o'shanga ham shariat ruxsat beradi. Nimaga? Biz uchun, bizga manfaati bor o'shanda. Hatto qurbonlikka so'yayotgan paytingizda o'sha axta qilingan qo'y nuqsonli qo'y hisoblanmaydi. Axtadagi uning fazilati hisoblanadi. Go'shti shirin bo'ladi, hidsiz bo'ladi. Foydali, ya'ni. Unga ruxsat bor. Baliq boqsam bo'ladimi, kabutar boqsam bo'ladimi, xo'roz boqsam bo'ladimi? Bu narsalar bedana boqsam bo'ladimi? Bularning barchasi biz uchun yaratilgan. Ularning haqlarini ado qilib, zulm qilmasdan vaqtida don suvini berib boqishlikka hech qanday zarar yo'q, bemalol boqilaveradi. Lekin zararli hasharotlarni o'ldirishlikka shariat ruxsat beradi. Sardor Mustafa degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Men do'konimdan do'konimda paynetning voucherlarini, ya'ni 3000, 5000 va hokazolik cheklar sotaman. Paynet egasidan 100 ming berib 80 98 ming so'mlik chek sotib olaman. Va 2 minglik chekni 2300 dan, 3 minglikni 3,5 mingdan, 4 minglikni 4,5 mingdan, 13 mingni 14 mingdan, 20 mingni 22 mingdan va hokazo har xil narxda sotaman. Bu pullar telefonga dollar hisobida tushadi. Bu qilayotgan ishimda ribo bormi yoki yo'qmi debdilar. Biroz mulohazalik savol. Agar xizmat haqlarini sotib olayotgan bo'lsangiz, sotib olayotgan pulingiz voucherlarning hisob raqamlari so'mga so'm bo'lmasa, so'mga so'm bo'lmasa, unda ribo bo'lmaydi. Lekin siz ko'rsatayotgan cheklarda so'mga so'm bo'lyapti. 3000lik, 5000lik voucherni sotib olasiz. Voucherni ichidagi raqam raqamli so'm bo'ladi. U dollar hisobida tushiradi, tushirganda. Lekin o'shani o'zini, pulini o'zini yechib olaman desa, voucherdan pulni yechib olsa, pul qilib beradimi, so'm beradimi, dollar beradimi?
so'mga so'm sotib olyapsiz. Agar bunda shubhadan chiqishlik uchun siz o'sha voucherdagi 5000 so'mlik, 10000 so'mlik yoki 100000 so'mlik voucherni dollarga hisoblab 10 dollarga sotib olsangiz yoki 12 dollarga sotib olsangiz unda shubhadan xoli bo'ladi. Siz so'm qilib, so'mni dollarga sotib olyapsiz va uni keyin xohlang dollarda soting, xohlang tushirib bering. Tushirib berib, dollar tushgan zahoti sizga so'm bersin. Ya'ni dollarni so'mda soting. So'mga so'mni u hisob raqamda bo'ladimi, naqdda bo'ladimi? Bir xil jins bo'lganligi uchun birining kam birining ko'p bo'lishligi ribo hisoblanadi. Undan ehtiyot bo'lish kerak. Ya'ni men tushunganim shu. Balki bu mavzuni biror ahli ilmni oldiga borib, men bergan birikta savollarni berdim. Ahli ilm odam savollarni beradi. Hammasiga javobni bersangiz, ana undan keyin unga yarasha sizni masalangizni yechishi mumkin. Men ko'rgan mavzuda siz bergan savolda men tushunganimcha ehtiyot bo'ladigan joylari bor ekan. Abdulla Aziz degan birodarimiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Domla, agar ayol eridan javobini so'rasa, unga berilgan mahr qaytariladimi? Javobingiz uchun oldindan rahmat, debdilar. Buni Avazbek degan birodarimiz savol bergan ekanlar. Taloq mavzusida hali aytganimizdek, taloqning huquqi erning qo'lida. Er xohlasa taloq beradi. Lekin shunday vaziyatlar borki, ayolni majburiy hayotda oilada yashashlikka qo'l Yana bir qotib ishga tushib ketdik shekilli. Ya'ni ayol kishining ham o'zining nikoh mavzusini taloq so'rashlik ma'nosida huquqini shariat beradi ba'zi o'rinlarda. Erkak ayol majburlab taloq qilmayman, senga yaxshi muomala qilmayman, uyda o'tiraverasan, taloqingni ham bermayman, boshqa erga ham tegizmayman deyishga haqqi yo'q. Shunday vaziyatlar, shunday mavzular borki, ayolga ham huquq o'tadi. Birinchi huquqlardan biri er aytsaki ayolga ixtiyoring o'zingda desa, ayol o'sha majlis, ixtiyor berilgan majlisni o'zida hali qo'zg'almasdan turib, boshqa majlisga o'tmasdan turib, o'sha majlisni o'zida ixtiyoring o'zingda degan zahoti o'zimni o'zim taloq qildim desa taloq tushadi. Bitta huquqlardan biri. O'shuning uchun ayolga ixtiyoring o'zingda, erking o'zingda deyishdan ham ehtiyot bo'lish kerak. Bitta huquq bu. Ikkinchisini xulu deydi. Xulu bu birodarimiz savol berayotgan mavzuga aloqador. Xulu ayol o'zining nikohini ma'lum bir pul evaziga taloqini olishlikka haqli bo'ladi. Shunda ba'zilar mahrni qaytarib beraman, olgan mahrni deyishi mumkin. Ba'zilar yo, mahrdan ham ko'proq beraman deyishi mumkin. Bunga o'xshagan mavzular bor. Hazrat Umar radhiyallohu anhu davrlarida bir ayol kelib eridan shikoyat qiladi. Hazrat Umarga, Umar radhiyallohu anhu, Umar odil. Shikoyat qilganda, men erim bilan yasholmayapman deganda, olib borib buni sassiq xonaga, hojatxonaga qamab qo'yinglar deydilar. Shunaqa joyga qamab qo'yishadi. Bir kun yarim kun shunaqa joyda turadi. Keyin olib chiqib aqling boshinga keldimi? Endi ering bilan yashaysanmi? Desa, turmushga chiqqanimdan beri shu joyda yotgan kunimda bir rohat qildim deydi ayol. Er juda aytib bo'lmaydigan darajada ekan, ya'ni ajrasha olmaslikni iloji yo'q, mas shariatda qarang, ayolning huquqi bor. Shunda Hazrat Umar aytganlarki, buni bir bit uzugini olib bo'lsa ham xulu qilinglar buni deganlar. Xotin yashamaslikka haqqi bor, to'g'risini aytish kerak, kelinman yashamayman deyish kerak. Yo, yashamayman men, siz menga yoqmayapsiz desa, xulu qilib ma'lum bir pul evaziga xotin nikohini buzishi mumkin.
Uni ham shar'iy asoslarini ko'rsatish kerak. Shar'iy asoslarini. O'sha ba'zi narsalar shar'iy asosga sabab bo'ladi. Ba'zi muttahamlarga o'xshab zino qilib yurib, fohishalik qilib yurib, qo'lga tushgandan keyin erim menga yoqmayapti, ajrashaman deyishlik emas. Shar'iy nuqtai nazardan asos ko'rsatish kerak. Makr xila qilmaslik kerak. Hamma narsani ochiq, oydin ko'rsatish kerak. Demak, o'sha mahrni qaytarish evaziga xulu qilish mumkin yoki mahrdan ham ko'proq beraman. Masalan, menga mahriga bitta uy bergandingiz. Bo'ldi, uyingizni qaytib beraman. Ustiga shuncha pul ham beraman. Bo'ldi, ajrashaylik deyishga haqqi bor ayolning. Er rozi bo'lsa albatta, er rozi bo'lsa ajrashsa bo'ladi. Hozir ba'zi erlar bor shunaqa, pul kattaroq pul bersa, xotini bilan ajrashishi mumkin. Sayyidjon Tursunov aytayaptilar, mahrdan oshiqchasini olishdan qaytargan deyaptilar. Bu ba'zi fuqaholarning fikri. Mahr qaytarish bor. Yo'q, men undan ham ko'proq pul beraman deysa, fazilat ma'nosida rozi qilishlik uchun qaytarib berishligi ijozat qilgan ulamolar ham bor. Zohiriylardan Ibn Hazmning Allohu alam gaplari bor, Ibn Taymiyaning Allohu alam gaplari bor va har xil ko'rish bu. Lekin asl holat nima? Asl holat oilani himoya qilib, oilani mustahkam ushlashda. Lekin shunday vaziyatlar borki, iloji yo'q. Hazrati Umarni oldilari kelgan ayol sasiq xonada yotgan 2 kunim nikohimdagi kunlarimdan afzal bo'ldi degan. Shu darajada, ya'ni ularni ajratib qo'yish kerak. Ular yasholmaydi. Shuning uchun shariat ruxsat beradi. Nasroniylarda turmush qurdimi tamom. O'lguncha nikoh buzolmaydi. Taloq yo'q ularda. Shar'iy nuqtai nazardan nasroniylarda taloq yo'q. Shuning uchun ular nomiga rasmiy nikohdan o'tib olib, keyin xohlagancha fohishalar bilan yuraveradi. Nauzubillah, bizda ham shunga o'xshagan narsalar kirib kelyapti sekin-asta. Alloh taolo o'zi insob bersin. Xo'p, keyingi savol. Assalomu alaykum, Shuhratjonning savoli. Diniy bag'rikenglik deganda nima tushuniladi? Xristianlarning diniy tolerantlik deya Pasxa bayrami bilan tabriklasak bo'ladimi yoki yo'q? Iltimos ovozli yoki yozma javob bersangiz, YouTube ga trafik ketmayapti. Javob uchun oldindan rahmat. Savolim noo'rin bo'lsa uzr so'rayman. Sizga mushkullik tug'dirsa javob bermasangiz ham mayli debdilar. Mushkullik tug'dirmaydi. Savolingiz to'g'ri savollardan. Va bugungi kunda dolzarb bo'layotgan mavzulardan. Chunki Pasxa bayrami bo'layapti hozirgi kunlarda. Shu Pasxa bayrami munosabati bilan nasroniy diniga mansub odamlar musulmonlar bilan oldi-berdi masalasida o'zlarining bayramlarida pishirilgan taomlarni musulmonlarga hadya qilishyapti. Shuni yesak bo'ladimi deb mavzuni ko'tarib olishib, bir haftadan beri tinmayotgan kommentlar bor. Xuddi Marsni ishg'ol qilishgan u boshqa mavzu qolmagandek buni tortib o'tirishibdi. Diniy bag'rikenglik mavzusi haqida ketganda islomning oldiga tushadigan diniy bag'rikeng millat yo'q. Tarix mobaynida bugunga qadar islom dini, islom shariati o'rtaga qo'ygan diniy bag'rikenglikni boshqa dinlar hech qachon o'rtaga qo'ya olmagan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Quddusning fath bo'lishligi haqida bashorat berganlar. Quddusni 3 ta shaxs fath qilishligini aytganlar. Birinchisi Hazrati Umar radhiyallohu anhu ga nasib qilgan. Quddus fath qilingan. Quddusni fath qilishib Baytul Maqdisning kalitlari, Baytul Maqdisning ichida 200 dan oshiq ma'batlar bor. Kalitlari hammasini rohiblar, katolik cherkovining rohiblari ushlab, qo'mondonga bermasdan Umar o'zi kesin
Quddusga kelsin, Madinadan kelsin Quddusga, o'ziga topshiramiz deyishgan. Va aytishganki, Umar kelsa, kalitlarni topshirishdan oldin mana bu shartni qo'yamiz, mana bu shartni qo'yib olamiz, mana bu shartlarni qo'yib olamiz deb shartlarni qog'ozlarga yozib olishadi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu ga elchi kelib chaqirganda ular o'zlarini qullari bilan tuyaga minib olib boradilar. Odatlari qul bilan bir xil kiyim olganlar. Qulning kiyimi bilan kiyimlari bir xil. Va kelishib olganlar. Ma'lum bir kun sen tuyada ketasan, ma'lum bir vaqt men tuyada ketaman. Bir-birimizni navbat-navbat boramiz. Bir qancha muddat o'tib Quddusga kirib boradilar. Quddusga kirib borishlik muddatida otni, tuyani yetalashlik Hazrati Umarning chekiga tushgan, qul tuyada ketyapti. Kirib kelyapti. Hamma kutib turibdi Umar, Islom ummatining xalifasi, Amirul Mu'minin. Hamma tuyadagini Umar deb o'ylaydi. Borishib, "Va Umar, u paytda televizor yo'q, Facebook yo'q, selfie qilib qo'yib qo'yib tanishtiradigan." Birinchi marta ko'rishyapti Umarni. Tuyaning ustidagini Umar deb o'ylashadi. Hamma yopishadi. Yo, men emas, mana bu yerdagi Umar. Hayron bo'ladi rohiblar. Keyin Hazrati Umarga xursand bo'lishib qo'llardagi chek narsani ko'rsatmoqchi bo'lishib, shunaqa shartlarimizni bajarasizmi demoqchi bo'lganda Hazrati Umar ularga shunday huquqlar, shunday ko'rsatmalar, shunday haqlar beradilarki, rohiblar yozgan shartnomalarini ko'rsatishga xijolat qilib bekitib qo'yishadi. Nimaga undan ortig'ini beradilar? Sizlar ibodatxonalardan quvilmaysizlar. Sizlarning ibodatxonalarga hech kim xalaqit qilmaydi. Soliqdan ozod bo'lasizlar, falon bo'lasizlar, piston bo'lasizlar. Biz musulmonlarga nima bo'lsa sizlarga ham shu, bizlarga nima zarar bo'lsa o'shani sizlar ham teng ko'tarasizlar. Boshqa bir qancha narsalarni beradilar. Shu sizlarning huquqinglar, bizga Islom bergan buni. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam zimmiy haqida kim zimmiyga azor bersa menga azor beribdi. Kim zimmiyni o'ldirsa jannatning hidini ham hidlamaydi. Bir qancha hadislari, kim muohidni o'ldirsa jannatning hidi ham hidlamaydi degan ko'rsatmalari, shu bag'ri kenglik shu. Rohib xursand bo'lganidan o'zi Hazrat Umarni qo'llaridan ushlab olib, ma'batlarni ko'rsatib boradi. Bir joyga borganda asr vaqti bo'lib qoladi. Hazrat Umar aytadilarki, "Men asr namoz o'qib olishim kerak. Shu yerda o'qiymiring." "Yo, bu yerda o'qisam bo'lmaydi. Namoz o'qiyveraman, lekin agar bu joyda o'qiydigan bo'lsam, mendan keyin keladigan ummat Umar mana shu cherkovda namoz o'qiganida deb sizlarning ibodatinglarga xalaqit qiladi. Shuning uchun men bu joyda namoz o'qimayman deb tashqariga chiqib hovlida namoz o'qiydilar. Namozni o'qib bo'lgan zahoti rohib chaqiradilar, bir qog'oz olib kel, qalam olib kel deb. O'sha o'zim davridagi terimni nimandir olib kelib yozib aytadilar. Falon sana, falon kuni, falon joyda falon shaxs Umar asr namozini o'qidi. Bundan keyin birorta musulmon uchun mana shu joyda namoz o'qishlik joiz emas deb yozib qo'llarini qo'yib muhrlarini bosib beradilar qo'liga. Buni asrab qo'y. Mendan keyin keladigan musulmonlar sizlarning hovlilarga kirib ham xalaqit qilmasin. Ibodatingizni xotirjam qilinglar deydilar. Mana islom talabligi. Mana islomning bag'ri kengligi. Amr ibn As radhiyallohu anhu Misrni fath qilganlar, Misrga vali bo'lganlar. Hazrat Umarning davrlari. Misr Qibtiylarning o'lkasi bo'lgan, Qibti tilida gaplashgan odamlar. Musulmonlar u joyda shunday erkinlik, shunday ajoyib xulq, atvor ko'rsatishdiki, Misr xalqining tillari yo'qolib ketdi, Qibti tili yo'q hozir. Juda ham nodir ishlatiladi. Arablashib ketdi. Misrliklarni mustarab deyiladi. Arablashgan millatlar. Tillari o'zgarib ketdi, madaniyatlari o'zgarib ketdi. Musulmon bo'lganlari musulmon bo'ldi, musulmon bo'lmaganlari hozir ham musulmon emas. Qibtiylardan nasroniylar bor. 5-6-10%gacha Misrda nasroniy millati bor. Arabcha gaplashadi. Lekin musulmon bo'lmagan.
Bütün başlı İslam komandallarının kolüde, astıda, yaşanan Mısır'da Nasrani diniye itikad kılıp yaşayıp bugünkü künge kadar dinini yok etmeye keliyetkenler var. Bundan artık bağrı keynik buladı mı İslam'da? Amr ibn As radıyallahu anhu Mısır'da cüde katta mescid kuradılar. Mescidini indi cüde haşamatlı kılıp kuradı. Mescid kuruluşu da mescidinin bir burçagi bir Nasrani Mısırlı Kıbti kampirinin uyiga ro'baro kelib qoladi. O'sha uyni buzilmasa mescidinin shakli xunuk bo'lib qoladi. Shunda kampirni chaqirishib uyini sot deyishadi. Sotmayman deydi. Sot deb juda katta miqdorda pul berishib boshqa joyga ulqib berishadi-da, uni uyini buzib tashlab mescidni qurishadi. Kampir u yoqqa yuradi, bu yoqqa yuradi. Nima qilishni bilmay tursa, rohiblar o'sha davrda, hali bu paytda rohiblar ko'p. Amr ibn Osning viloyati, valoyati ostida turgan Misrning rohiblari kampirni chaqirib, Amr ibn Osning ustidan shikoyat qilib Umarga borishlikni tavsiya qilishadi. Kampir o'ylaydiki, ben borganim bilan bu uyam musulmon, bu uyam musulmon, meni haqqimni ado qilarmidi? Deb orqaga tashlaydi. Yo'q deyishadi. Rohiblardan bitta tarjimonni qo'shib berishadi, kampirni jo'natishadi. Bu siyosiy o'yinchilar endi, kampirni siyosiy o'yin bilan o'ynatayotganlar. Kampir noumid boradi. Hazrat Umarni oldiga kelishadi, Misrdan Madinaga kelishadi. Kirib vaziyatni tushuntirishadi. Shunaqa shunaqa uyimni tortib olishdi, pul berishdi to'g'ri, lekin men sotmoqchi emas edim. O'rniga masjid qurishdi. Shunda Hazrat Umar o'sha terini olib Amr ibn Osga qattiq tahdid bilan yozadilar. Ajoyib jumla gapirganlar, hozir esimga kelmayapti. Aytadilar ki, xullas adolat Umar Borakan adolatga qarshi yura olmaysan degan ma'noda gapiradilar. Hozir gap juda chiroyli gap gapirganlar. Bu haqida alohida maqola ham qilganmiz. Darro o'rniga qo'yib qo'y deydilar. Masjidni buzib tashla deydilar. Kampir ishonmaydi. Haligi qog'ozni kelgan tarjimon yoniga olaradi. Kelib Misrga kelgan paytida Amr ibn Osni bir dabdabali kunlari bor ekan. Juma kuni xutbaga chiqishdan oldin shahardan yurib kelib chiqarkanlar. O'sha chiqayotgan paytda rohiblar kampirga aytishadi. Baqirib shuni ayt. Mana Umardan senga xat deb. O'rtaga kelib mana senga Umardan xat deb haligi xatni beradi. Amr ibn Os xatni o'qiganlarida oyoq qo'llari qaltirab o'tirib qoladilar. Umarning xatida. Ey Amr, adolat qilichi hali bo'yningda turibdi. Kampirning haqqiga zulm qilsan degan ma'noda. O'sha Nasroniy Qibti kampirning uyi sababidan qurilgan masjid buzib tashlanadi. Kampirning uyini qaytadan bino qilib berishadi. Mana tolerantlik. Musulmonlar mana shunday bag'ri keng bo'lishgan. Boshqa din vakillariga solishtirsangiz, musulmonlarning bag'ri kengligi tillarda doston, buni boshqa din vakillari ham tan oladi. Boshqa din vakillari. Ilk akademiyalarda Ma'mun akademiyasi, Baytul Hikma. Mana shu joyda ilmiy ish qiladigan odamlarning diniy aqidalari surishtirilmagan. Sen Nasroniysan ishlamaysan, sen Yahudiysan ishlamaysan, sen Dahriysan ishlamaysan deyilmagan. Kim mutaxassis bo'lsa, o'zining mutaxassisligi bo'yicha ilmiy ishlar qilavergan Baytul Hikmada. Musulmonlar riyosansi shu darajada, o'sha uyg'onish davri shu darajada yetib kelgan. Oxir oqibat butun dunyoning bugungi kundagi taraqqiyotining fundamentini shular qurgan. Mana shu bag'ri kenglik bilan. Bugun endi bitta tuxum sovg'a qilsa yesak bo'ladimi?
shirinlik berib olgan ekan yesak bo'ladimi deb o'tirishimiz sharmandalik. Inson ma'nosida, insoniy muomalalar ma'nosida eng yuksak, eng ibratli namunachni musulmonlar ko'rsatgan. Bu ma'noda tolerantlik ma'nosida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam biroz mavzu kengaysa ham aytib o'tib ketamiz. Umumiy, siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy keng bag'ri kengligini gapiryapmiz. Lekin insoniy, shaxsiy, axloqiy bag'ri kengliklarga ham namunalar tiqilib yotib islom manbalarida. Kofirlardan umumiy ma'noda hadiyalar qabul qilishlikni shariat mutlaq joiz deydi. Kofirlardan umumiy suratda hadiyalar qabul qilishlikni aslida shariat joiz deydi. Bunga Imom Buxoriy, Muslim kabi muhaddislarimiz o'zlarining sahihlarida keltirgan Abu Humayd al-Sa'idi radhiyallohu anhu dan qilingan rivoyatni keltirishadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Aylaning podshosi, Ayla degan joyining podshosidan hadiya oppoq eshak, ya'ni hachir hadiya qilib qabul qilganlar. Va o'sha aylaning podshosi yuborgan kiyimni kiyib namoz o'qiganlar. O'sha kiyimni biz bugungi kunning narxi bilan taxminan hisoblaganmiz. Taxminan 2.5 ming dollarmikin, 25 ming dollarmikin adashyapman shekilli. Shu ma'noda kiyim bo'lgan, qimmatbaho kiyim. Sahobalar kiyimiga ko'rib mahliyo bo'lib qolishganlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam minbardan tushib aytganlarki, Sa'dning jannatdagi dasturmolidan dasturmoli bundan yaxshi bo'ladi deganlar. O'sha kiygan dunyodagi eng qimmatbaho kiyimni. Shuni mushrikdan, kofirlardan hadiya sifatida qabul qilgandilar. Mutlaq umumiy ma'noda qabul qilishlik bor. Yahudiya ayol payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni uyiga mehmon qilib, qo'y go'shtidan, qo'yni qo'lidan ovqat pishirib, taom berib Rasulullohga hadiya qilgan. Va o'sha ovqat zaharlangan bo'lgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning vafot topishlaridagi sabablardan biri o'sha yahudiya ayolning zaharlagan go'shtini bir tishlaganlarining og'rig'i bilan dunyodan o'tganlar. Siyar ulamolarimiz buni aytishadi. O'sha hadiya qabul qilganlar. Hatto Imom Buxoriy alohida sahihlarida Kitabul Hiba hadiyalar, sovg'alar kitobi deb alohida Qabulu hadiyatil mushrikin degan bob ochganlar. Mushriklarning hadiyalarini qabul qilish bobi hadislarni keltirganlar. O'zlari hadiya qabul qilganlarini, hadiyalarini o'zlari ham hadiya jo'natganlari to'g'risidagi hadislarni keltirgan. Demak, mutlaq ma'noda kofirlarning hadiyalarini olish joiz. Endi shu joyda hadiyalarni ba'zi tabaqalariga shartlar qo'yadi islom. Masalan deylik, bizning musulmonlar uchun shariatimizda harom bo'lgan narsalarni ular hadiya qilsa, mutlaq harom bo'lgan narsalarni hadiya qilsa, ular qabul qilinmaydi. Cho'chqani hadiya qilsa, aroqni hadiya qilsa, o'limtikni hadiya qilsa yoki o'sha bayramlariga o'zlarining bayramlari uchun atab so'yilgan shariat o'zlarining shariatlariga ham nomuvofiq so'yilgan go'shtlarni hadiyalar qilishsa va o'zlarining diniy shiorlari chizilgan, yozilgan narsalarni hadiya qilsa, bularni qabul qilmaslikni hamma ulamolar bir ittifoqqa aytishadi. Qabul qilinmaydi bular. Bu narsalar bo'lmasa biz uchun halol bo'lgan narsalar va ularning dini shiorlarini ifoda qilmaydigan narsalarni hadiya qilsa, ularni yeyish joiz. Pishiriqlar bo'lsin, tuxumlar bo'lsin, boshqa narsalar.
halol narsalarni, meva chevalar bo'lsin bularni qabul qilinaveradi, yeyilaveradi. Bunga jumhur ulamolar ruxsat berishgan. Uchinchisi, ba'zi hadiyalar bor, harom ekanligi qaydlik. Bizda hanafiylarda makruh tahrimiy, boshqa mazhablarda harom deb aytilgan. Misol uchun dibach, ipak kiyimlar yoki erkaklar uchun tilla soatlar, tilla uzuklar. Bularni qabul qilish joiz, bularni sotib o'zining ahliga ishlatishlikka ruxsat bor. Hatto majusiylardan ham hadiyalar qabul qilishlikning ijozati borligiga rivoyatlar bor. An Abi Barzata radhiyallohu anhu annahu kana lahu sukkan majus fakanu yahduna lahu fi an-niras wa mihrajan fakan yaqulu li ahlihi ma kana fi fakihatin fakuluhu wa ma kana min ghayri dhalik faradduhu. Abi Barzaning, Abu Barza radhiyallohu anhu ning majusiylarga bergan do'konlari bo'lar ekan, joylari. Ya'ni ular u kishining arendaga bergan yoki o'zlarining joylarida o'rin qildirgan joylari bo'lar ekan. O'shalar majusiy o'zlarining Navruz, Mehrijon kabi bayramlarining hadiyalarini musulmonlarga olib kelishar ekan. Bundan yenglar, bundan olinglar deb. Shunda nima qilamiz deganda sahoba aytarkanlarki, agar fokiha bo'lsa, ya'ni daraxt ekinlari, sabzavot, shunga o'xshagan halol narsalar bo'lsa, olinglar, fakuluhu, yeyveringlar. Agar bundan boshqa majusiylarning go'shti, ular so'ygan echki, tovuq, bunga o'xshagan narsalar bo'lsa, ularni rad qilinglar derkanlar. Mana shu rivoyatlar bor. Muhammad ibn Sirin rahimahulloh aytadilar. Ata Aliyun radhiyallohu anhu bi hadiyatin niros. Utiya Aliyun radhiyallohu anhu bi hadiyatin niros. Faqala ma hadihi? Qalu ya amir al-mu'minin, hadha yawmun niros. Qalu fasna'u kulla yawmin firos. Mana. Buni Bayhaqiy rivoyat qilgan Sunan al-Kubroda va Imom Buxoriy Tarixul Kabirda rivoyat qilganlar. Aytadilar, Muhammad ibn Sirin aytadilar, Ali radhiyallohu anhu Kufaga kelgan paytida u kishiga Navruz bayrami munosabati bilan hadiya olib kelishdi. U hadiyani ko'rib qola, ya'ni Hazrat Aliga olib kelishib berishgan hadiyani, yeydigan shirinlik shu. Halva o'xshagan shirinlik. Ma hadihi degan ekanlar, bu nima degan ekanlar? Aytishgan ekanki, ya amiral mu'minin, hada yawmun niroz. Bu Navruz kunining munosabati bilan pishirilgan bir taom. Bugun ya'ni Navruz bizda. Deganda kulli yawmun fayruz degan ekanlar. Har kuninglar nurafshon bo'lsin, har kuninglar shunaqangi baxtli saodatli kun bo'lsin degan ma'noda Hazrati Ali sahobai kirom karramalloh vajhahu shu gapiga bergan ekanlar. Qalang bag'ri kengligini. Xo'p, Navruz haqida, Mehrijon haqida bizning kitoblarda kim tuxum pishirsa, unda qilsa kofir bo'ladigan gaplar nima desa, bularning barchasi ularning aqidalarini quvvatlashlik ma'nosiga ishora qilsa kufr bo'ladi. Man tashabbaha biqawmin fahma minhum hadisida aqidada o'shalarga o'xshashlikka harakat qilsa, ularning xochini taqib olsa, ular singari mushriklikni qo'llab-quvvatlasa, unda shunaqa bo'ladi. Odatiy an'analar bo'lsa, odatiy milliy bayramlar bo'lsa, oddiy odamlarning odatlariga ko'ra bo'ladigan bo'lsa, ularning halol hadiyalarini qabul qilishlikni sahobalardan rivoyatni keltirishyapti. Hatto Ibn Taymiya, Shayxul Islom Ibn Taymiya shu borada aytgan ekanlarki, shu mana shu tepadagi rivoyatni keltirib. Hada kulluhu yadullu ala annahu la ta'thira lil'id fil man'i min qabul hadiyatihim bal hukmuha fil aid wa ghayrihi sawa li'annahu laysa fi dhalika i'anatan lahum ala sha'ir kufrihim degan ekanlar. Mana shu narsalar dalil qilib juda ko'p gapiga pirib turib olib kelib aytgan ekanlarki, bularning barchasi shunga dalolat qiladiki, boshqa din vakillarining
bayramlarida ham boshqa oddiy kunlarida ham hadiyalarini qabul qilishlik bir xil. Ular hadiya bersa, ularning hadiyalarini qabul qilish ularning kufrlariga yordam emas. Do'stona munosabat, bag'ri kenglik, tolerantlik bugungi til bilan aytganda. Ibn Taymiyani bilamiz, rahimahulloh. Juda ko'p mulohazali gaplarni ulamolarga ba'zi o'rinlarda ixtilofli gaplarni gapiradilar, lekin shu zot ham aytibdilar. Lekin aniq oydin boshqa odamning diniga quvvat berish ma'nosida ularning xochini sovg'a ma'nosida olish yoki harom narsalarni sovg'a ma'nosida olish u joiz emas. Uni aytishgan bu to'g'risida ulamolar mutlaq fikrlarini keltirishgan. Shu bilan birga bizning ham ularga hadiya berishligimiz umumiy ma'noda joiz. Biz musulmonlar g'ayri dinlar bilan bir mahallada yashayapmiz deylik. Misol uchun bizda hozir O'zbekistonda 95-96% musulmonlar, ba'zi o'rinlarda g'ayri dinlar bilan qo'ni-qo'shni yashaysiz. Ularga hadiya kiritib turishlik, ularning holidan xabar olib turishlik, ularga yaxshi muomala qilishlik, go'zal axloq ko'rsatishlikka eng haqli din islom dini. Bizda faqat musulmonman deyishdan boshqa hech narsasi yo'q odamlar islomning xulqini, axloqini, tarbiyasini xunuk ko'rsatishyapti xolos. Men musulmonman deganingizdan keyin boshqa din vakillaridan ko'ra siz mehribonroq, siz yordamsevarroq, siz keng bag'irroq bo'lishingiz kerak. Diningizni keng bag'irli din ekanligini ko'rsata oladigan bo'lishingiz kerak. Axloq bilan dinga targ'ib qilishingiz kerak. Buning misollarini ko'p hayotimizda ko'rganmiz, eshitganmiz tirik odamlardan. Tirik odamlardan. Xo'p, biroz uzilib qolyapti. Bizning qishloqda yaxshi edi internet. Toshkentga keldik, mana shunaqa bo'lyapti. Bu internetni ham dodini beradigan bir yaxshi haq talab qiladigan odamlar kerak bo'lyapti-da. Hop. Demak, umumiy xulosa shu. Umumiy xulosa. Biz musulmonlar agar g'ayri dinlar bizlarga u mushrik bo'ladimi, majus bo'ladimi, nasroniymi, yahudiy bo'ladimi, biz uchun halol bo'lgan narsalarni hadiya qilsa qabul qilaveramiz. Dinimiz bunga ruxsat beradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hadiyani qabul qilganlar. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamdan ko'ra taqvodor kim bor? U zot qilgan ishni qilamiz, o'shanga ergashamiz, o'sha zotga ergashamiz biz sollallohu alayhi va sallam. Sahobalardan Hazrat Ali Navroz kunida xolva qabul qilyaptilar, yeyaptilar xolvasini. Tobiiylar buni gapirishyapti, ulamolar buni fatvosini aytishyapti. Agar g'ayri dinlarning bayramlari munosabati bilan so'yilgan go'shtlar bo'lsa, ulardan ehtiyot bo'lish kerak, saqlanish kerak. Ular shubhali, xatarli. Lekin shirinliklari biz uchun halol bo'lgan hadiyalari bo'lsa, ularda jumhur rozi bo'lyapti. Ba'zi ulamolar yo'q, bayramga pishirilgan bo'lsa yema deb aytadi. U ham bor, to'g'ri. Uni ham biz islom kulturidan, islom madaniyatidan chiqarib yormaymiz. U ham bor, to'g'ri. Qabul qilmaslik kerak deganlar bor, lekin qabul qilishlikka ijozat berganlar ko'pchilikni tashkil qiladi. Bizning dinimizda mutlaq harom bo'lgan narsalarni hadiya sifatida qabul qilmaymiz. Lekin bizning dinimizda haromligi qaytlangan narsalarni qabul qilaveramiz. Masalan, erkaklarga ipak kiyim berilsa, olib sotib buni pulini foydalansak bo'ladi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu ga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ipak kiyim jo'natib oladilar. U kishi ipak kiyimni ko'tarib olib, ko'zlari kattalashib keladi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldilariga. Ey Allohning rasuli, bu
ipak kiyimni oxiratda nasibasi yo'qlar kiyadi degan edingiz, menga jo'natibsiz deganlar. Deganlarda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, senga kiyish uchun jo'natmadim buni. Kiy demadim buni. Sen sotib foydalan yoki hadiya qil boshqaga. Shunda Hazrati Umar mushrik bo'lgan amakilari yoki akalari kimnidir qarindoshlariga hadiya qildilar, to'n. İpekten bugün tuğunlu. Hadis şeriflerde İslam'ın güde güzel ahlak ekenliğini, bağırken barçanı özüge kamrap alışlığını kurasız. Hadis şeriflerde İslam talimatlarda bunlarını bilesiz. Lekin özünü Müslüman man degen adamlar ahli ilimlerinin ortadan nimelerindedir kavulap kavulaştırıp onların aybını tapaman deyip falan çıkı ton kıydırgen, tuğulgen künüge borgen, ton kıydırarı deyip kattagi din düşmanlariga xizmat qilayotgan nomardlar bor ichimizda. Musulmonman deb yurgan. O'shalarni mart deyotgan odamlarni men martligida shubha qilaman. Mart deyotganlarni ham o odamlar mart emas. O'sha mir quruqlar, mart odamlar emas ular. Nomard odamlar. O'shalarni mart deyotganlarning martligida shubham bor. Ularda-ku shubha yo'q. Nomardligi aniq ular. Jigara kasal odam deyishyapti shuni. Odam shuni odam deganlarini odamligida shubham bormaydi. Jigara kasal. Sherzod Turdiyev pijiyani. Shuni odam deyishyapti. Yana bitta joyda nima deyishyapti? Mart bu haqiqiy gapni gapira oladi. Qatta gapiradi. Ko'rdik gapirganini, yuzmingiz bo'lganda ko'rganmiz qanaqa gapirganini. Og'zi qurib qolganini ko'rganmiz shu jigari kasallarni. Tayt poylab, hech narsa demaydi bu deb gapirishadi. Odamini qo'liga tushib, yelkasini qisib, bir burchakka borib kaltay yeb kelganini ham ko'rdik yaqinda. Bir fohishaning orqasiga bekinib olib, fohishani gijgijab kelganini ham ko'rdik. Fohishani gijgijlab, el tuzga yoz, BBC'ga yoz, ozodlikka yoz, kun tuzga yoz. Deyatken şu, gördük şunlar mı? Şunlar erkek adam, şunlar mert adam mı şunlar? Mert adam mı bunlar? Bir işi bilen kakadır çakırsa onasını yeterler bu arada gelirler bunlar. Hicalat kımaydı, oy, ona yenge bildirme bir çare, ona izare. Yo, onasını yeterler bu arada, hazıra. İslam'ın qobiliyati bu pastkashlarning haqiqat gapirayapman degan gapiga muhtoj emas. Islom martlar dini, rijollar dini. Onasini yetalab borib, bundini tortib o'tiradigan to'rt ko'zlarning dini emas bu din. Sharlatanlarning dini emas. Shuning uchun din bag'ri kengligi deganda dindan olishimiz kerak. Qattagi mir quruqning nomardligi, hezimkashligi, qattagi bir Sherzod Turdiyev jiyani bo'lib olgan jigar kasalni gapi bizni dinimizga umuman aloqasi yo'q. Umuman aloqasi yo'q. Ko'zingizlarni ochinglar, uni mart deyotganlar nomardlar, aniq bilamiz ularni. Nomardlar, tuhmatchilar. Men bir kishini agar fohisha deyotgan bo'lsam 100% mas'uliyatni zimmamga olib aytaman. Qo'limda dalillarim borligi uchun aytaman. Nomini aytsam, ishora qilayotgan bo'lsam, uni taniganlar taniydi, qolganlarga men mas'uliyatim yo'q. Men dinimizning bag'ri kengligi haqida, shaxslarning shaxsiyat haqida gapirmayapman. Dinimizning bag'ri kengligini gapiryapman. Hazrat Ali radhiyallohu anhu Navruz kunida hadiya qabul qilyaptilar majuslardan. Dini bag'ri kenglik o'sha hadiyani bergan odam kim? Hazrat Aliga. Abu Hanifaning dadalari Sobit. Hazrat Ali radhiyallohu anhu o'sha Navruz kunida hadiyani olgan zotning farzandidan ummatning mujtahid mutlaqlari chiqdi.
Abu Hanifaning dadalaridi shu Hazrati Aliga Navruz kunida hadiya olib borgan zot. Mana bag'rikenglikning oqibatida chiqayotgan samaralar. Mana birovning bolasiga o'lim tilab, bolang o'lsin, bolang o'lgur deb duo qilayotgan o'sha jigari kasal nima gunoqa deyapti? Bolasi yo'q o'zini. Alamdan, hasaddan chirib ketganligi uchun birovning bolalariga o'lim tilayapti. O'zi hali oilaga, oilaning muqaddasotiga erishmagan bebaxt odamlar. Bebaxtligini boshqalarda ham ko'rishni istayotgan odamlar. Shularni odam deb, shularni atrofida, shularning mulohazalariga aralashib yurgan musulmonlarga achinaman. Ko'zingizni oching. Jar yoqasida qattagi shoqol bilan o'ynashyapsiz. Jar yoqasida. Shuning uchun islomning asl rijollari ulamolari hisoblanadi. Ulamolarga ergashing. Ulamolarning ko'rsatmalariga ergashaylik. Ana shunda najot topamiz. Ularga bizning ehtiyojimiz yo'q. Chumchuq pir qilsa yuragi shir etadiganlarga ehtiyojimiz yo'q. Bizni postlarimizda yozayotgan ba'zi axloqsizlarga javob bermanglar. Javob berayotganlar ularni e'tiborga olib, go'yo obro' qilyapsizlar. Obro' bermanglar ularga. Ularni qo'yib qo'yinglar, gapirishaversin. İnşallah bu ham yaxshilikka. Demak, islom dinining bag'ri kengligi shariati islomiyaning bag'ri kengligi oldida boshqa birorta tuzum muqobil tura olmaydi. Islom tarqalib, fotihlar butun dunyoda islomning nurini tarqatishgan paytida islomni qabul qilmasdan musulmon fotihlarga bo'pti, jizya to'laymiz, sizlarning muhofazanglarda sizlar bilan birga turamiz degan odamlar bugungi kungacha dinlarini o'zgartirmasdan yetib kelishyapti. Mana bu bag'ri kenglikning eng katta misollari. Lekin Andalusiyada Yevropaning taraqqiyoti uchun eng katta xizmat qilgan ulamolar u, fuzalolar u barcha musulmon avlodni, musulmon ajdodni katolik cherkovining salpchilari bir dona qoldirmasdan so'yishgan, o'ldirishgan, o'tda yoqishgan. Musulmonlarni so'yishib, yahudiylarni o'tda yoqishgan. Andalusiyada yaqin-yaqingacha juda ozchilik musulmon qolgan. Tamoman islomning nomini qoldirishmagan. Faqat qurilgan asori atiqalar, la g'aliba illalloh masjidlarimizgina qolgan o'tda. Quddusni bosib olishganda qon oqqan, qon cherkov salpchilari tomonidan qirishgan musulmonlar. Islom kirib borgan paytida cherkovda cherkov cherkovligicha qolavergan. Qabul qildik desa bo'ldi, ular yillik to'lovini to'lashgan musulmonlar bilan birga turishgan. Xamisni nasroniylardan ozod qilishlik jangida katta qo'shin nasroniylar Xamisga hujum qilib kelyotgan paytida musulmonlar bilan ularga jizya to'lab yashayotgan nasroniylarga musulmonlar aytishgan, sizlarni endi biz himoya qila olmaymiz, ana dindoshinglar kelyapti, biz bu yerdan chiqib ketamiz, sizlar shu dindoshinglar bilan qolinglar deganda nasroniylar aytgan, o'zlari musulmonlarga jizya to'lab yashayotgan nasroniylar aytishgan. Aytishganki, ey musulmonlar, biz ular bizning dindoshimiz bo'lsa-da ulardan zulm ko'rdik. Sizlar bizning dinimizda bo'lmasanglar-da sizlardan adolat ko'rdik. Biz sizlar bilan yonma-yon turib o'sha dindoshlarimizga qarshi jang qilamiz deyishgan. Islom fotihlarining adolati, tarix mobaynida ularning ko'rsatgan jonbozliklari, ularning ko'rsatgan bag'ri kengliklari tarix silsilasida oltin varaqlarda harflar bilan yozib turibdi. Buni hech kim o'chira olmaydi. G'ayri dinlar o'zlari tan olishadi. G'ayri dinlar o'zlari tan olishadi. Islom fotihlari shunday bo'lgan. Shuning uchun bunaqa narsalarda iloji boricha kengroq fikrlashimiz kerak. Bu Hasan Hasanan degan bir juvon kirib olib hammani qiynayapti ekan. Shuni bloklab qo'yaylik.
Benimce hop yeri talak diyen bunu. Uşengi alamdan şunu akıl yaptı. Var buna kadar. Etibar vermeyler. Bloklap koyduk. Uçurup koyduk yani. Hop. Telegram botumuzdaki savallarını şu cadde tohtatamız. O zaman hiç mi unutup oldu bizi sohbetimizde? Bir saatten unutup koptu. Hop. Şimdi o zaman bu hadirgi sohbetimizde alakadar savallar bulsa belki çünkü savalları gen tohtalıp otemiz inşallah ta'ala. Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Xurshid G'oziyev degan birodarimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum domla. Savol. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. Qotib qolyapti. Xurshid G'oziyev degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Savolim qasr namozi haqida. Safarda namozni esdan chiqib to'liq o'qib qo'ysa nima qilish kerak debdilar. To'liq o'qib qo'ysangiz, to'liq o'qib qo'ygan bo'laverasiz, lekin fiqhi ma'noda noto'g'ri ish qilgan bo'lasiz. Namoz bo'ladi. Keyingi ikki rakatingiz to'liq o'qilgan keyingi ikki rakat naflga o'tadi. Faqat naflni subhanakallohumma bilan boshlamagan, takbiri tahrima bilan boshlamagan bo'lasiz. Ko'p sunnatlar, ko'p vojibotlar tark bo'lgan bo'ladi. O'shaning uchun nafl qasr namozlarini qasr o'qib yurish kerak. Bilmasdan o'qib qo'ysa hech zarari yo'q. Ya'ni zarari yo'q degan namoz bo'laveradi. İsmail Azimov degan birodarimiz. Domla xufton namozi soat nechigacha o'qisa bo'ladi? Nechidan keyin qazo bo'ladi debdilar. Xufton namozi shom chiqishi bilan kiradi, bomdod kirishi bilan qazo bo'ladi. Shu orada o'qib olsa bo'ladi. Xo'p, endi savollarimiz qayerdan topamiz ekan? Savollarimiz bu yoqdan ko'rinmayapti. Nima qilsam? Benim telefon bu koyuyordu. Bizim 12 diyem telefon kılıçdı. Neçim oldu o zaman? 12 yarım hatta. Abdulvahid Abu Taymiyye degan birodarimiz isminin oxiri faqat ov bilan tugaydiganlarni savollarga javob beriladimi debdilar. Vich bilan tugasa ham javob beraveramiz. Savol to'g'ri bo'lsa bo'ldi. Abror Haqberdiyev degan birodarimiz, ustoz bir savolim bor edi. Agar bir oila bir necha yil davomida elektr schotchikini to'xtatib qo'ygan, faqat ba'zida yoqib qo'ygan bo'lsa, bu holatni qanday to'g'rilanadi debdilar. Davlat miqyosidagi butun millatning byudjetiga asoslangan narsalarni o'g'irlashlik joiz emas. O'g'irlagan bo'lsa, bularni o'rnini to'ldirish kerak. Joiz emas. Al-Nazalimul Musharika degan kitob bor, alohida kitob. Shunga o'xshagan narsalarda. Alhamdulillah ala kulli hal.
umumiy kelgan soliq turlarini agar ma'lum bir jamoat u soliq turlaridan qochsa, u soliq albatta olinadigan va boshqalarning qarziga sochib yuboriladigan vaziyatda bo'lsa, bunday soliqlardan qochishlikni harom deydi Ibn Taymiyya rahimahulloh al-mazalimul musharika degan kitoblarida. Mushtarak mazlamalar bor ko'pchilikka bo'yniga kelgan. Ya'ni bizda o'zbek maqolimizda ko'pga kelgan to'y deydi. Ko'pchilik ko'tarish kerak bo'lgan narsa. Ishlatdingizmi, to'lashingiz kerak. Ayniqsa elektr energiyasining narxi bizda juda ham arzon. Qirg'izistonga borib yashab ko'ring, bir oyda qancha chiqadi elektr energiya. Turkiyada yashaganlar biladi. Elektr energiyaning puli qimmatligidan qishda isinish uchun yoqishadi xolos, qolgan payt o'chirib qo'yishadi. Bizda yil 12 oy yonib turadigan elektr energiyalar bor. Yana shunga magnit qo'yib qo'yishadi, aylantirishadi. Nojoiz to'g'ri emas. Ishlatganingizni ishlating, ishlatmaganingizni ekonom qiling, tejang. Shariat hech qachon o'g'irlikka ruxsat bermaydi. O'g'irlagan bo'lsa o'rnini to'ldirish kerak, qo'yib qo'yish kerak joyiga. Birorta fatvo topib kelib aytsangiz, mana ko'ramiz, qani qaysi qatdan fatvo topasiz o'g'irlikka? Yo'q, joiz emas. Millatning hammasi uchun kelgan to'y bu. Bu to'kni ishlatib pul to'layapsiz. Bekordan bekorga olmayapti. O'sha ishlatganiga pul to'lamaganlarning ko'payib ketganligi evaziga qolganlarga ham ta'sir qilyapti. Hamma to'lasin. Albatta, haqiqatda buning tepasida turgan pulini korrupsiya qilib ishlab o'g'irlik qilayotganlar ham bor. Ular ham javobgar aslida. Ular ham halol ishlasin, Alloh barakot beradi. Hamma joyga hamma narsa yetadi. Birlari ikkinchisini haqqini yeyapti, ikkinchisi uchinchisini haqqini yeyapti, uchinchisi to'rtinchisini, to'rtinchisi yana birinchisini haqqini yeyapti. Bir-birini haqqini yeb yuribdi odamlar. Hammaning haqqini o'ziga bering, ishlatganingizga bering, olgan odam o'g'irlik qilmasdan byudjetga olib borsin, byudjet to'lsin, boy bo'lsin davlat. Hammasini o'rniga qo'yadi. Joiz emas, o'g'irlamaslik kerak, mutlaqo joiz emas. Husniddin Norqobilov degan birodarimiz, assalomu alaykum, iltimos. Inson taqdiri to'g'risida ham gapirsangiz debdilar. Inson taqdiri to'g'risida qadar haqida alohida bahs qildik, suhbat qildik. To'liq yorita olmadik balki, lekin imkon qadar bir soatdan ko'proq gapirdik. O'sha joyda batafsilroq to'xtalishga harakat qilganmiz. Uzun mavzu qadar Alloh subhanahu va taoloning o'lchovlaridan biri, yozuvlaridan biri. Yozuvlar ijboriy, majburiy yozilmagan, ilmiy asosda yozilgan, ya'ni Alloh taolo bilim bilan yozgan uni, bilishligi bilan yozgan, sifat bilan yozgan. Biz u qadarning ustida hayotimizni kechiramiz. Nafirru min qadarillahi ila qadarillahga amal qilib yashaymiz. Qadardan qadarga qochib yashaymiz. Qaysi qadar bizga ma'qul, qaysi qadar biz uchun foydali, umid qilib yashaymiz. Turklarda bir mashhur she'r bor, juda ommalashgan. Sakin qadar dema, qadarin ustunda bir qadar vardir. Ha, qadar ekan bu demagin, qadarning ustida ham bir qadar bor. O'sha qadarga intilgin. Ha, boshga kelgan shu ekan dema, sen juda yuksak ishlarni qilishing mumkin. Sen juda katta sharaf ishlarni qilishing mumkin. Sen payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam va'da qilgan Quddusni ozod qiladigan askarlardan bo'lishing mumkin. Musulmon shaxs o'ziga baho berib yashash kerak. Men Allohning yer yuzidagi xalifasiman, Allohning yer yuzidagi ishonchli vakiliman deb yashash kerak. Katta maqsadlarni oldimizga qo'yib olsak, katta maqsadlar uchun intilib o'zimizga to'g'ri baho bersak, har qadarning ustida bir qadar bor. Buni bilishimiz kerak. Qadar haqida inshaalloh suhbat qilganmiz, balki yana o'rni kelganda gaplasharmiz. Taqdir bizning ixtiyorimizda emasmi debdilar? Yo'q. Taqdir bizning ixtiyorimizda degan aqida qadariylarning aqidasi. Qadar Allohning qadari.
bizga tegishli tomoni bor, juz'iy ixtiyorga tegishli tomonimiz bor. Oddiy sodda qilib aytganda, misol uchun deylik, Alloh subhanahu va taolo yer yuzini sababiy dunyolarning qadariga joriy qildi va uning hammasini kulli yammin huwa fi sha'n sifati bilan nazorat qiladi. Har daqiqada, har soniyada, har bir hisobotni Alloh subhanahu va taolo joriy qiladi. Bizdan kutiladigan narsa yaxshilikka intilib, qadarimizda yaxshilikni umid qilib yashash. Tavakkal yashamaymiz. Nima bo'lsa bo'ldi emas. I'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa lahu. Hadis sharif. Amal qilaverishimiz kerak. Har kim o'zi nimaga yaralgan bo'lsa, shunga oson muyassar qilingan. Shu asosda yashaymiz. Misol uchun zahar ichgan odam o'ladi. O'lim qadari bor zahar ichganga. O'zini osgan odam o'ladi. O'lim qadari bor osganga. Zahar ichmaganga o'lmaslik qadari bor, o'zini osmaganga o'lmaslik qadari bor. O'zini osayotgan o'sha qadarni tanlayapti, javobgar bo'ladi. Kimdir uni urib o'ldirib osib qo'ysa, unga javobgar bo'lmaydi. Yana bitta soddaroq qilganda, ota-onasiga yaxshilik qilsa, ularning duosini olsa, ularning ko'ngliga yo'l topsa, ularni rozi qilsa, bu farzandning umri 90 ga kiradi. Boy badavlat yashaydi degan qadar yozilgan. Biz bilmaymiz uni. Lekin ota-onasiga oq bo'lsa, ota-onasining qarg'ishiga qolsa, ularni la'natiga uchrasa, 30 yoshda o'lib ketadi. Yoki xonavayron bo'lib yer yuzida xor bo'lib yashaydi degan qadar ham yozilgan. Mana endi shu paytda siz qadar uchun kelgan ilohiy vahiyda ota-onaga yaxshilik qilishlik, ular oldida hattoki uf demaslik qadarini tanlashimiz kerak. Bizga buyruq shu. Va iymon keltiramiz qadarimizda nima bo'lishiga. Nima bo'lsa qadar deymiz. O'tib ketgan, boshimizdan o'tgan narsalar hammasi qadar. Endi bo'ladigan narsalarda biz shariat buyurgan amallarni qilamiz. Qisqacha ma'nosi shu. Qadarning bizdan berk ekanligining hikmati ham shundan iborat. Ilhomjon Qasimov degan birodarimiz Torontodan ko'ryaptan ekanlar. Hamma yaqin birodarlarga salom ayting. Torontoda yaxshi do'st birodarlarimiz, xayri sahobatli birodarlar, insonlar bor. Ko'p xayriya tashabbuslarida bular juda aktiv jamoalar, yaxshi insonlar, o'zlari fazilatli bir kelishuvlar ham qilishgan ekan. Oyma-oyga xayriya jamg'armalari qilishib, yaxshiliklarga o'sha ta'min va takafuliga o'xshagan ishlar qilishar ekan. Shunda ma'noda esimizda qolgan. Alloh taolo ularning topayotganlariga o'z barakot bersin. Bizni ham duo qilib qo'yinglar. Oybek Asqarov degan birodarimiz, ustoz, ayol kishi pardoz kosmetikasining ustidan tahorat olsa, tahorati o'tadimi debdilar. Agar suv o'sha yuzlarga yetib borsa, o'tadi. Suv yetib bormasa o'tmaydi. Sayfullohxon Abdullayev degan birodarimiz savol beryaptilar. Ustoz, nos sigaret tahoratni buzadimi debdilar. Bu kishiga o'zingizlar javob berib qo'yinglar. Shu javobni roza ko'p berdik biz. Bu kishi yangi kiribdilar. Javoblarimizni balki eshitsinlar, bo'lmasa birodarlar javob beradi sizga. Akmalbek Ahulov degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Hozirgi kunda ko'p kafelarda kalyan chekishadi. Shariatimizda bunga qanday qaraydi? Shu haqida aytib bersangiz rahmat domla deydilar. Kalyan nargula deydi bizda. Turklarda nargula deydi. Hozir kalyan nomi bilan mashhur. Ruslardan kirib keldi shekilli bizga bu nom. Insonga zararligi ma'nosida sigaretdan ko'ra 10 barobar zararli narsa.
kalyan sigaretdan ko'ra 10 barobar zararli narsa. Islom shariati hech qachon insoniyatga zararli narsani halol demaydi. Islom shariatining 5 ta muhofazasi bor. O'sha 5 muhofazasiga zarar yetkazadigan narsalarni shariat qiyomatgacha harom deydi. Yoki makruhu tahrimiy deydi. Joiz emas narsalar. Ularning illati zararga aloqador. Sigaretni harom ekanligi to'g'risida keltirilgan ulamolarning dalillarining hammasi kalyanga tushadi. Ya'ni kalyan deyapmiz, nargula. Turklarda hozir nargulaning uchida o'lim bor deb reklama qiladi. Ya'ni o'lim, uni chekayotgan odam o'limga boradi deydi. Rak kasalligi, juda ko'p kasalliklar. Uni ba'zilar uchini almashtirmasdan bir-biri bilan ham mikrob almashar ekan. Ular ham yaxshi emas. Mutlaq yaxshi emas narsalar, bulardan ehtiyot bo'lish kerak. Musulmon axloqiga joiz ishlardan emas. Abdullatov Rixsiyev degan birodarimiz, ustoz payg'ambar qissalarini to'xtatib qo'ydingiz, yaxshi bo'lyapti dedilar. Payg'ambarlar qissasini payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga kelib to'xtatdik va uning sababini bir ikki marta aytdim ba'zi suhbatlarda. Ustozlarimizdan Abdul Azim Ziyovuddin hafizahulloh payg'ambarimiz alayhi salomning siyratlari to'g'risida suhbat qilyotdilar. U suhbatning ustiga suhbat qilishga biroz chekindik. U kishining tarixiy bilgilari, asosiy ishonchlari quvvatga ega. Ularning suhbatini ham eshitib borish kerak. Biz o'zimizni Telegram kanalimizda ham qo'yib bordik u kishining suhbatlarini. Endi reja qilyapmiz, tarix suhbatlarini balki sahobalardan boshlamoqchimiz. Balki Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhudan suhbatni boshlarmiz. Bunga duo qilib turinglar. Inshaalloh. Shu kunlarga ham Alloh taolo yetkazsin. Tolib Rahimov degan birodarimiz, Abror aka, Abu Muslim bilan bir oranglar yaxshimi debdilar. Qaysi Abu Muslimni aytibdilar? Agar Abu Muslim bu Islom us portalining asoschilaridan bo'lgan Abu Muslim bo'lsalar, oralarimiz yaxshi, muammoimiz yo'q. Men ba'zi ahli bid'atlar bilan apoq-chapoq bo'layotganligi uchun bu birodarimiz bilan to'g'ri ma'noda yoqlamayman. O'sha mirqiruqqa o'xshagan, qattagi bir anovi jigari kasal, hasadgo'y it tabiatlar bilan apoq-chapoq bo'layotgani islomiy aqidada ahli bid'atlarga nisbatan muomala qilish ilmidan bexabarligidan xafaman bu Abu Muslim birodarimiz. Musulmon odam, musulmonlarning dushmanlari, islomga zarar yetkazayotgan ahli bid'atlarga kulib qarasa javobgar bo'ladi. Man awa mubtadi'an hadislar bor. Kim bid'atchiga joy bersa, falon narsa bunga. Bid'atchi odamlar ular, shariatdan umuman shariatning hidi yo'q odamlar. Shariatning hidi yo'q. Ikki oyat o'sha falonchini ikki oyat Qur'on o'qitib ko'ring. Qaytarib aytaman, 5 ta xato qilmasa, men aytasiz. Abu Muslim yaxshi inson, xizmatdagi odam, Alloh subhanahu va taolo bu kishiga ko'p fazilatlarni berdi, yaxshi insonlarga do'st qildi, yaxshi insonlarning qo'lida tarbiya topdi. Endi shunday tarbiya topgan inson ahli bid'atlarni ichida o'zlarini kichik pastga urib yuribdilar. O'zlariga aytganman, mana shu holatda ham buni yetkazib aytinglar. Noto'g'ri qilyapti. Ahli bid'at, tuhmatchi, bo'xtonchi, fohisha tabiat, nomard odamlarni ichida yuribdi. O'shalarni qo'llab-quvvatlab, o'shalarga ahli ilmlarni yomonlab. Yaxshi emas. Noto'g'ri. Shaxsiyati sifatida hurmat qilaman. Do'stim, birodarim, musulmon birodarim. Lekin qilayotgan ishlarida tamomiyla ahli bid'atga Hazrat Rahimahulloh ni eng ko'p haqorat qilgan bir jirkanch u Amerikada yurgan quruqni yonida yuribdi. Shu bilan boshi bitta joyda turibdi. Salaf ulamolar nima derdi? Salaf ulamolar aytardiki, ahli bid'at bilan ko'lankam ko'lankasiga tushishni xohlamayman derdi. Bitta ko'chada yurmayman derdi. Ahli bid'at bilan
Kölenkem kölenkesine düşüp kalışından Allah'ını panahı sorayım ben dedi. Salaflar mı yapıyorlar? Salaflar şundayı bugün. Pozisyası, prinsipi buluş gereği Müslüman. Kim mi şagirdisin sen? Kuzini aç, kim mi hizmet edip bugün sen? Kim arkalıysan falancı bugün sen? Bunu bilişin gerek. Onun mirasını devam ettirişin gerek. Senge işongen, senge ahd bergen, ahdlaşken sen, vaadalaşken sen, nemege ahli bid'atlarını borup orkasına pahta koyasan, nemege? Nemesinden korkasan? Dost açtıp yapıradı bana şu. Dost açtıp yapıradı. Kim bu programımız? Kim? İslam için ne kıyın? Ne kıyın? Hiç narsa kıyın. Fakat tuhmat kıyın. Ben ne kıyın yaplarının 99 faizi tuhmat. İnsaniyiliği hasatki kurban bugün adamlar. İnsaniyiliği hasatki kurban bugün adamlar. Ulardan soyalanmaslik gerek. Ularını çetletiş gerek. Kim ular? Bütün ümmetinin üstazı, Özbek, Zaban, Müslüman ümmetinin üstazının yanında terbiye tapkan adam, Abu Müslim buralarım. Hazır har bulu yaptı, uşalarını kuludu. Ular hahlegen de oynatı yaptı. Yapımı kabul kısa kılsın, kınası, benim nasihatim bu. Menge şahsi hiç kanakange manfaatim yok. Dinim için küynemem ben. İslamım için küynemem. Müslüman buralarım için küynemem. Şahsen özümünü Ebu Müslüm'e nispeten aynıca hizmetim singen. Şu hizmetimde küyünemem. Braderimini yine yıldız buluşu için arzu kılamam. Kattaki kalanlı kasangalarını kolunu astıdı. Palancı ahli ilimini kurdum, çaydamdan yürüp de. Pistancı ahli ilimini kurdum, undavaken de fitne fasat geplerine öreleşip yürüştükten namus kılış gerek. Namus kılış gerek. Şahsiyetim mi bitti mi alakası yok. Dinim için küyüneyim ben. Ulamalarım için küyüneyim ben. Ustazlarımın hizmeti için küyüneyim ben. Korkmayın, şunlardan korkmayın ey Ebu Müslim. Korkmayın, menge koyu birin hamasını. Çıksın hamasını bitti meydanı. Bunu da atıp yaz var adı, bunu da atıp yaz var adı. Kim o? Halal haramlı farkıya bormaydıgen adamın gapını, halal haramlı farkıya bormaydıgen adamlar yine kan makulleydi. Ne korkasız? Sabit duruş gerek. Hak bilen duruş gerek. Ya eyyühellezine amenu attakullaha ve kunu ma'assadikin. Ey iman keltirgenler, Allah'tan takva kılın, sadıklar bilen birge bulayım. Sadıklar bilen buluş gerek. Mırkuruk sadıkmaz. O cigarkesel sadıkmaz. Sadık sıfatı yok ularda. Ha, ağırra gepir varasız deydi menge. Ha, ağırra gepir aman ne bakalım. Korkadigen tilim kısık cahı yok ularda bir ortasıdan. Kördük ularının asıl başarılarını. Yüz mü yüzden kördük. Ve kunu ma'as sadıkin. Sadıklar bilen buluş. Sadıklar bilen buluş farz. Sadıklar bilen buluş farz. Ahli ilimlerini, ulamalarını, maskara kılıyetkenlerine koşulu alıp ne mi yutuyordu şu adamlar? Ne mi yutuyordu? Dünyası zik borgen sarı. Ahirette uylaş gerek. Dünyada soluşturup taraziye koyaman deseyiz 50 bin tarahım turduge bitti ahli ilim tarazda basadı. Elli bin tane program isinizden yarım kilogram ahlat çıkmaydı. Şuna kadar adamlar. Uşalarını arkasına kırıp alıp uzunluğu harp kılıyor. Harp kılıyor.
qadringizni biling, maqomingizni biling, kimligingizni taning, kimning tarbiyasini topganingizni bahosini qadrini o'rtaga qo'yib qo'ying. Bo'lmasa e'lon qiling, men yolg'ondan yurgan edim, men meni oshnalarim shular. Mana shular mening haqiqiy tabiatimga to'g'ri keladigan odamlar deng, e'lon qiling, unda bizning gapimiz yo'q. Sizni o'shalarni maydoniga qo'yib, siz bilan ham bahslashamiz. Siz bilan ham maydonda qarama-qarshi turamiz. Yengilishni istamasangiz, yengilmaydigan maydonga chiqing. Bu endi o'rni kelganda aytib qo'yamiz, yana qaytib aytamiz, shaxsiy adovatimiz yo'q. Hurmat qilamiz, lekin din ma'nosida kimlar bilan yurishni bilish kerak. Sayfullohan Abdullayev degan birodarim savol beryaptilar. Kepkuzdik. Bismillah. Xo'p, ustoz, bir do'stim o'ris ayolga uylanibdi, ahli kitob deb. Shu durustmi debdilar? Ahli kitoblarga uylanishlik joiz. Qur'oni Karimning oyatida, Maida surasining 5-oyati bo'lsa kerak, vallohu alam, Alloh taolo. Wal muhsanatu minal ladina utul kitob oyati kelgan. Wal muhsanatu minal ladina utul kitob. Kitob berilganlardan muhsanotlar, pokizalariga uylanishi halol qilindi. Muhsanotning tafsirini 3-4 xil tafsiri bor. Bittasi zino qilmaganlar. Ijozat bor. Halol pokizalarning uylansa bo'ladi. Bu ruxsat ma'nosida. Fazilat ma'nosi emas. Ba'zi fuqaholar kareh ko'rishgan, makruh ko'rishgan, Hazrat Umar radhiyallohu anhu ham makruh ko'rganlar. Lekin uning o'zini fiqhi bor. Ahli kitoblarga nasroniy bo'lsa, yahudiya ayol bo'lsa, uylanishlik joiz. Bu shariatning haliga aytganimiz bag'ri kengligi. Bag'ri kenglik ma'nosida ijozat bor. O'sha ijozatlarda ahli kitoblarning ibodatiga ijozat beriladi. Biroz fiqhiy, shar'iy munosabat bilan ba'zi masalalarni aytaman, o'zingiz keyin xulosa qilasiz. Misol uchun deylik, bizning shar'iy er-xotinlik munosabatlaridagi axloqimiz o'sha er-xotinlik munosabatlaridan keyin usul qilish. Vojib deymiz, namozga, ibodatga farz usul qilishimiz kerak. Lekin nasroniylarda er-xotinlik munosabatlaridan oldin g'usl qilib, keyin g'usl qilishlik farz emas ularga. Shuni aytadi fuqaholar aytadiki, ayoli nasroniya bo'lsa, ahli kitoblardan bo'lsa, er ayoliga junub holatida g'usl qilishlikni majburlashga haqqi yo'q deydi. Qarang tadirandikni, qarang bag'ri kenglikni. Ularni dinida farz emas ya'ni. Mana shunaqangi fiqhlari bor. Demak, boshqa munosabatlarni shunga solishtiraverasiz. Diniga amal qilishlikka ijozat beriladi. Ularga uylanishlik joiz. Lekin makruhligi bor. Shuncha musulmon ayollar, shuncha musulmon qizlarimiz tursa, ularni tashlab turib nasroniyaga ketib qolishlik biroz noo'rin. O'zimizni musulmon ayollarimizdagi beva bo'lgan, yaxshi, muhsina, musulmon bo'lgan ayollarni uylanishlik afzal aslida. Afzaliyat bu. Hazrat Umar aytganlar, meni bolam Ibnulloh, Iso ibnulloh deb yursa ko'tarmayman, yoqtirmayman deganlar. Ya'ni onaning tarbiyasini oladi farzand. Nasroniy ayoldan bitta farzand ko'rib qolsangiz, ertaga muammo bo'lsa, u nasroniy bo'lib ketishi mumkin. Ayolda qolib ketib qolsa. Mana shunaqangi narsalari bor, lekin zarurat shunaqangi o'rinlar kelganda ruxsat bor, uni ham o'zining fiqhi bor, o'sha fiqhga qarab uylansa bo'laveradi. Akmalxon Yusuf degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Bir qassob akamiz aytayaptilarki, bozordan qo'y olib, so'yib, go'shtini boshqa shaharga sotsa bo'lmaydi. Bir ahli ilmdan eshitgan ekanlar deyaptilar. Bu gaplarni shariatimizga muvofiq debdilar. Agar ahli ilmdan eshitgan bo'lsalar, o'sha ahli ilm shariatga muvofiq qoidalarga suyanib gapirgan bo'ladi. O'sha ba'zi shaharlar bo'ladi, shunday siyosiy fatvolar bo'ladi. Fatvolar siyosiy tus oladi.
Ya'ni shunaqa joiz, ya'ni ulamolar buni kelishishadi. Ba'zi shaharlarda go'sht taqchilligi bo'ladi. Tanqis bo'ladi, go'sht yetkizib bo'lmaydi. O'sha shaharlarga aytishadiki, bu yerdan siz boshqa shaharga olib borib sotyapsiz. Bu bizning regionda go'sht taqchilligi yuzaga kelyapti. Shuning uchun boshqalarga sotmang, deyiladi. Bunga o'xshagan masalalarda ijtimoiy aloqalarning manfaati ko'zlanadi. Ular vaqt o'tishi bilan ba'zi bir sabablar ortadan ko'tarilishi bilan fatvolar ham o'zgarishi mumkin. O'sha ma'noda aytgan bo'lishlari mumkin. Lekin mutlaq ma'noda xohlagan joyda go'shtni sotib, xohlagan joyda so'yib, xohlagan joyda yeyishga haqqi bor. Bu umumiylikni ishora dalolat qiladi. Salom bergan birodarlarimizga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Ozod ayollar endi debdilar Xolid Sayfulloh. U haligiga hali aytgan gapimga aytdilar shekirlik. Islom ozod qilganchalik ayollarni boshqa din ozod qila olmagan. Hali aytyapman men. Hali ko'p ayol haqida gap og'zim ochilib qolsa men to'xtamay gapirishim mumkin. Ayollarga baxtni Islom bergan. Buni teskarisini ham, buni boshqa sitatatini ham aytaylik. Ayollar islomdagina baxtga erishgan. Islomdan yuz o'girgan ayol baxtni hech qachon topa olmaydi. Dunyoda ham badbaxt bo'ladi, oxiratdagi badbaxtligi aniq bo'ladi. Wa may yabtaghi ghayral islami dinan falay yuqbala minhu. Kim islom dinidan boshqa dinni, boshqa yo'lni, boshqa joyni talab qilsa, undan qabul qilinmaydi. Islomdan boshqa dinni, islomdan boshqa yo'lni, mana shu yo'l baxt deb ketadigan bo'lsa, u odam bo'lmaydi, u baxtli bo'la olmaydi. Islomgacha ayollarning huquqlari umuman bo'lmagan. Ota o'lib qolsa, otaning xotini meros qolgan, bolalar bo'lib olgan xotinni. Kimgadir erga berilsa mahrini yeyishgan. Sut puli deb. Yevropada bundan 150 yil oldin katta konferensiya o'tkazishib, katta-katta ko'zaynaylik o'sha dahriylar yig'ilib olishib, ayol kishi insonmi yoki inson emasmi deb ovozga qo'yishgan. Ayolning huquqlarini to'g'risida o'rtaga protokol yozishib. Umumiy ovozda ayol inson emas, erkaklar uchun yaratilgan bir mahluqot deb ovoz berishgan yevropaliklar. Islom bo'lsa, 3 ta qiz farzandni tarbiyalagan, odobini yaxshi qilgan, axloqini tuzuk qilgan ota-onaga jannat va'da qildi. 2 ta bo'lsa-chi, unga ham jannat. 1 ta bo'lsa-chi desam ham unga ham derdilar deyishga xijolat qildim degan sahobalar. Onaning oyog'i ostida jannat dedi Islom. 1-chi farzandini qiz ko'rgan ona eng yaxshi ona dedi. Qiz farzand ko'rgan onani barakotli ona dedi. Hadiyalarda ilk avval qizlarga hadiya berishlikni buyurdi. Bolaning tarbiyasidagi eng afzal rol onaning, ayolning qo'lida dedi. Ayolga yemoqni, ichmoqni, kiymoqni, joy bilan ta'minlash, dori-darmonini qilish, o'qishini, davolanishini, dam olishini hamma ehtiyojlarini erkaklarning zimmasiga yuklab qo'ygan islom bo'ladi. Ayol qancha mablag' topsa, hammasini yakka o'zi ushlab olib, yeyman, olib kelgin, ichaman, olib kelgin, turaman, joy topgin deyishga haqqi bor ayol kishini har qanaqangi vaziyatda. Islom shu huquqni berdi.
biz musulmonman deb turib islomga amal qilmasdan ayollarning huquqlarini poymol qilayotgan bo'lsak, bu islomning aybi emas, bizni aybimiz. To'y qilish, xarajatlarni qilish, nikoh masalalari, aqiqa masalalari, joy ta'minlash masalalari hammasi erkakning zimmasida. Ayol umri mobaynida topgan pulining bir tiyinini ishlatmaslikka haqqi bor. Shuni ustiga meros oladi yani ayol. Ustiga ustak mahr oladi ayol. Sovg'a oladi ayol. Tijorat qilishi mumkin. Saplamaydi pulini. Umuman majbur emas. O'zi hadiya ma'nosida, ihson ma'nosida sarflasa, savob oladi, ajr oladi gap bo'lishi mumkin emas, lekin majbur emas. Inson ayolni ozod qilgan islom bo'ladi. Hali aytganimdek, ayollar hissiyot olami, ular muhtojligini ko'rib, ikkinchi xotinga ovolaman, bir haftada kelib turaman degan erkaklar, ko'zingizni oching. Zulm qilasiz. Zulm qilib qo'yasiz buni. Ayollarga yana qaytadan yetkazib qo'yay, ikkinchi xotinga tegayotgan bo'lsangiz, tegibo'guncha aytavering, mayli, bir haftada kelib turasiz deb. Tegib mahrni chiroyli qilib oling. Olayotgan paytida mahrga qattiq turing, beradi. Ikkinchi xotinga chiqib olsmi, yaxshi bitta mahrni oling, bitta uy oling. O'zingizni nomingizga o'tkazib oling. Nikohdan keyin 2 kunda bir kelasiz deng. Kelmasangiz adolat qilmayapsiz, Allohning oldida javob berasiz deng. Boraman uyingizga. Haqqingiz bor. Kecha va'da beruvding desa, va'dadan qayta o'raman, nima deysan deysiz. Xotin kishiga ruxsat, va'da berib va'dasidan qaytishga shu mavzuda. Qarang, islom ayolni naqadar aziz qildi, naqadar hurmatli qildi. Aytaveramizam, qaytaveramizam deb bugun erkaklar gapirib yuribdi. Erkaklarga mas bu. U erkak aytganingdan keyin qilasan sen. Ayolga bu huquq. Aytaveradi ham, bo'pti bir haftada kelaverasiz deydi. Nikoh o'tkazib olgandan keyin qaytaveradi ham. Yo'q, ertaga kelasiz deydi. Haqqi bor. Biz ilmni, shariatni shuning uchun o'rganishimiz kerak. Shariatni o'rgansak, hammamizni baxtimiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni Alloh taolo rahmatan lil olamin dedi. Butun olamlarga rahmat dedi. Nima uchun? Rasululloh olib kelgan vahiyda insonlarga rahmat bor. Amal qilsak barchamizga baxt bor. Oilalarda bo'layotgan noqulayliklar, urushlar, janjallar hammasi xiyonat, islomga amal qilmaslik, johillik, nafs shuni orqasidan kelib chiqadi. Islomga amal qilgan oilada janjal bo'lishi u yoqda tursin. Bir-birini sansira olmay qoladi. Islomiy oila farog'at qasri. Farog'atlik turmush tarzi musulmonlarning oilasi. O'zi 5 vaqt namozni o'qiydi, hamma narsani qotirib qo'yadi. Lekin oilada farog'at yo'q, tinchlik yo'q. Nimaga? Shariatga amal qilmayapti. Birovni haqini yiyapti yoki zulm qilyapti. Shuning uchun farog'at yo'q. Islom faqat namozdan iborat emas. Islom faqat qiliqdan bir pulni berib, zakotni berib qo'ydim, men zo'r bo'ldim, hajga bordim, hojaka bo'ldim emas islom. Islom namoz o'qib bo'lgandan keyin namoz boshlanadigan din. Namozni nima uchun o'qiymiz? Shu namozimizni eslab turish uchun o'qiymiz. Ko'chaga chiqqan paytda men namoz o'qidim, hozir Allohning oldida va'da berib keldim, birovning haqini yemayin deyishimiz kerak. Hajga borib keldim, men hajni, savobini qiyomatda olib borishimiz kerak. Yaxshiliklar, hasanatlar qilish bilan kifoya qilmaydi, oborish bilan yutamiz biz. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsaliha. Qur'oni Karimda ja'a kalimasi bi bilan kelyapti. Ja'a bil hasanati. Ja'a o'zi lozim fe'l, bi bilan kelsa mutaaddi bo'ladi. Buni arab tilini bilganlar tushunadi. Nima degani bu? Kim yaxshiliklarni keltirsa deyapti Alloh taolo. Yaxshiliklar bilan kelsa emas. Yaxshiliklarni buzib qo'ymasdan, xato qilib qo'ymasdan, minnat qilib qo'ymasdan, zoya qilib qo'ymasdan haqiqatda qiyomatga obora olsa, man ja'a bil hasanati, yaxshilikni obora olsa, falahu ashru amsaliha. Unga 10 barobarini keyin Alloh beradi. Oborish mashaqqat.
shu narsalarga e'tibor qaratishimiz kerak. Ayollar haqida gapirsangiz, og'zim ochilib qoladi shunaqa. Shuning uchun bu mavzuda kaltak tiyib qoladigan gaplarni so'ramanglar. Xo'p. Xo'p, Najma degan singlimiz savol beryaptilar. Hozirgi kunda xo'p, ijtimoiy tarmoqlarda masjidlarni qurilishi uchun xayriya e'lon qilishadi. Shunga xayriya qilish sadaqaga kiradimi? Sadaqaning turlari haqida aytib bersangiz, oldindan rahmat debdilar. Xo'p. Sadaqa haqida alohida bir savol qilishgan edi, unga javob berganmiz. Sadaqot Qur'oni Karimda zakotga ishlatiladi. إنما الصدقات للفقراء والمساكين deb oyat bor 8-ta sinfni Alloh taolo zikr qilgan Tavba surasida. إنما الصدقات للفقراء deb boshlanadi, bularning sinfini, klassifikatsiyasini zikr qiladi. Sadaqat degani zakot o'zi. Nimaga zakotni Qur'oni Karim sadaqat degan? Sadaqa o'zi tasdiqdan olingan. Tasdiqlash nimani tasdiqlaydi inson zakot berayotganda desa, iymonini tasdiqlaydi. Shuning uchun zakotni Alloh taolo sadaqot degan. Iymoningizni tasdiqlab, men musulmonman deb zakot berasiz. Musulmonligingizni tasdiqlaydi. Shuning uchun sadaqot degan. Va masjid qurilishlari uchun sadaqot sarflanmaydi. Masjid qurilishlari uchun ihson qilinadi. Xayriya qilinadi. Tabarruat deyiladi bularni, yaxshilik ma'nosida. Zakotning pulidan masjid qurilmaydi. Xayriyalardan, ihsonlardan, imkoniyat darajasidan ko'ngildan chiqarib berilgan mablag'lardan quriladi. Albatta, masjidlar qurilishi uchun sarflangan pullarga katta-katta ajrlar bor. Albatta, innama ya'mur masajidallohi man amana billahi wal yawmil akhir. Alloh taolo Qur'oni Karimda maqtagan. Masajidallohni, Allohning masjidlarini, baytlarini obod qiladiganlar Allohga iymon keltirgan, oxiratga iymon keltirgan zotlardir deb maqtaydi. Buddagi obodonchilikdan murod ikki xil ma'nosi. Bittasi jamoat bo'lib qatnab obodonchilik qiladigan masjid qavmlariga aytilsa, bittasi o'sha masjidning qurilishi uchun sarflangan mablag'larga ham aytiladi. Bu albatta yaxshi xayriya ishlardan. Lekin fiqh avlawiyat degan alohida fan bor. Bu fan hozirgi kunda shakllanib, juda zarurat, zaruriy maqomga chiqqan. Fiqh avlawiyat. Eng ma'qul, eng afzal narsaga inson yo'nalishi, maqsadni o'shanga joriy qilish kerak. Hozir eng afzal narsa masjid qurishmi desa, masjid qurish ham afzal amal. Lekin masjidlarni obod qiladigan ahli ilmlarni yetkazish undan ko'ra afzal hisoblanadi. Odamlar masjid qurishiga ishqvoz bo'laveradi. Masjidni odamlar ko'radi, voy yaxshi bo'pti, masjidga sadaqot yez, ihson qildi, yaxshilik qildi deydi. Yaxshi alhamdulillah, Alloh qabul qilsin. Bitta masjidga g'ish qo'ygan odamga jannatda qasrlar quriladi, va'dalar bor. Lekin bugun masjidlarni obod qiladigan ahli ilmlarga muhtojlik ko'proq. Qorilarimizga ehtiyoj ko'proq. Biz ummatning zaruratlarini ijro qiladigan o'rniga keltiradigan tabiblarga muhtojmiz. Injener, muhandislarga muhtojmiz. Da'vatchilarga muhtojmiz. Ayollarimizni soha mutaxassislarga muhtojmiz. Ularning taraqqiyoti yetishib chiqishligi uchun saplanayotgan mablag'ni hech kim ko'rmaydi. Lekin eng katta ajr mashaqqatda. Odamlar ko'rmaydi, bilmaydi. Siz mutaxassis yetishtiryapsiz, sezmaydi. Lekin bitta odamni yetishtirib qo'ysangiz, butun millatga tatiydi. Dahriy binomiz, kamnomiz kommunistlar davrida Toshkentda oliy ma'had ish boshlagan. Buni ham bu arab mamlakatlaridan elchilar kelgan paytda
Bazı allomalar, o'sha Ziyoviddin Boboxon, Shamsiddin Boboxon rahimahullohlarning tashabbuslari bilan Ziyoviddin domla rahimahulloh bitta joyiga shundoq ma'had deb yozib ko'rsatish uchun qo'yib qo'yishgan, shu bilan uni madrasa qilib ma'had qilib yuborishgan. Ishon Boboxon davrlarida vallohu alam. Keyin 3 yilda bir marta qabul bo'lgan. 3 yilda bir marta qabul bo'lgan. SSR bo'yicha 15 ta davlat bo'yicha bitta Toshkentda islom ma'hadi bor, oliy institut. 3 yilda bir marta qabul bo'ladi, 8 dona bola oladi. Tasavvur qiling. O'sha 8 ta zot, 8 ta odam o'sha madrasaga kirib ta'lim olgan zotlar 8 talari bitirib chiqib, dunyoning 8 ta joyiga ustun bo'lishdi. O'zbekistonning ustunlari keyinchalik juda ko'p joylarda islom ulamolari tomonidan e'tirof qilingan zot Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh. Shu ma'hadning 8 taligini ichida bo'lganlar. Mana shu narsalarni ham o'ylash kerak. Masjid albatta yaxshi, lekin kadr yetishtirishlik, kadrlarni mutaxassislarini o'rniga joyiga qo'yish, shunga pul saplash, farzandlarimiz, qizlarimiz, bolalarimiz, jiyan, uka, aka, ukalarimiz, tanishlarimizni ichidan qobiliyatli odamlarga pul saplashimiz kerak. Yig'ib, to'plab, jamoaviy shaklda shuni rejasini qilish kerak. Mutaxassis boshqaruvchilarga berish kerak, yo'naltirish kerak shularni. Odamlarning ko'zida ko'rinmaydi, Allohning nazdida bu juda katta mablag'. Juda katta savobli ishlar. Hazrat Umar radhiyallohu anhu sahobalar bilan o'tirganlarida orzu qilinglar deganlar. Orzu qilinglar deganlarida ba'zi sahobalar aytganki, mana shu uy to'la tillo bo'lsa, Alloh yo'liga shu uyni sarflasam, shu tilloni sarflasam deb orzu qilgan. Ba'zilari zabarjat bo'lsa, ba'zilari lal bo'lsa saplasam deganda keyin Hazrat Umarning o'zlariga qarab sizdan orzu qiling. Siz nimani orzu qilasiz deyishganda aytganlar. Shu uy to'la Ubayda bo'lsa mana shu uy to'la Huzayfatul Yamani bo'lsa Alloh yo'liga xizmat qildirsam deganlar. Abu Ubayda Omar ibn Jarroh Huzayfatul Yamani kabi Solim Mavlo Abu Huzayfa kabi mashhur sahobalarni orzu qilganlar. Bittasi dunyoga badal odamlar. Masjidlar ko'p. Musallolar ko'p. Lekin shaxslar kerak bizga. Ummatning kelajagiga foydavor o'rnatadigan insonlar kerak bizlarga. Qattagi fitnachilarning oldida dumini likillatib yuradiganlar emas, haqiqiy maydonda turib beradigan insonlar kerak. Bular nodir, bular aziz bo'lib ketdi. Mana shunaqangi insonlarni yetkazib chiqarish kerak bo'ladi. Husniddin Norqobiyev degan birodarimiz beg'araz hazil qilganidan uzr so'rayman debdilar. Hazilingiz to'g'ri tushundik. Boshqa birodarlarimiz ham biroz jiddiy ovordilar. Hazilni tushunamiz. Sizdan xafa emasmiz. Guli Jahon Usmonova degan singlimiz yoki opamiz aytibdilar. Assalomu alaykum. Avvalambor sizga shu berayotgan ma'lumotingiz uchun katta rahmat. Savolim, men eshitishimcha zuluk qurt haqida so'ramoqchiman. Payg'ambarimiz alayhissalomdan sunnat deyishyapti.
u qancha to'g'ri javob uchun oldindan rahmat debdilar. Sunnat amallar borasida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning amalga oshirgan o'zlari qildirgan ishlarini ham sunnat ekanligi bor, lekin zuluk bu qon oldirishga o'xshagan mavzular tibbiyotga oid mavzular. Sunnat deb hammaga ursa qator hammaga qilaveradigan ish emas. Misol uchun bomdod namozining 2 rakatlik sunnatini erkak va ayol hamma birdek qilaveradi. U sunnat, muakkada sunnatlardan. Lekin zuluk tibbiyotga oid bo'lgan mavzu. Ya'ni zuluk qo'ydirsa bo'ladi, lekin hammaga bir boshdan qo'yaverilmaydi. Uni tibbiyot belgilaydi. Fan belgilaydi. Uni salomatligi, mijozi, qon bor ko'pligi, kamligi, qayerga qo'yish, ularga qarab ba'zilariga zuluk qo'yishlik joiz bo'lsa qo'yish bo'ladi, ba'zilariga qo'yish zarar bo'lsa qo'yilmaydi. Ba'zi o'rinlarga, ba'zi shaxslarga nisbatan uning zarar yoki foydaligi e'tibori ilmiy jihatdan o'rganilishi kerak. O'sha asosda unga tibbiyot foyda ma'lumotini bersa qo'yadi, bo'lmasa yo'q. Misol uchun bunga masalan surmani aytamiz. Surma. Ismit degan surma bor. Arab diyorlarida, issiq o'lkalarida erkak kishilar ham ko'zlariga qo'yishadi. Ko'zni ravshan qiladi, yaxshi dam oldiradi, ko'zning yoshini tiniqlashtiradi, boshqa-boshqa xususiyatlari bor issiq o'lkalarda. Lekin o'sha ismit surmasini Sibirda eng qaynoq sovuq o'lkalarda ko'ziga qo'ygan odam ko'zi ko'r bo'ladi. O'zi sunnat. O'zi sunnat. Sunnat deganda bir tushunchaga ega bo'lish kerak. Sunnatning qavrami keng. Keng ma'nosi bor buning. Qaysi sunnatlar muakkada sunnatlar? Qaysi sunnatlar odatiy sunnatlar? Qaysi sunnatlar mashru'a sunnatlar? Qaysi sunnatlar farzga dalolat qiladi? Bularning hammasining farqi bor. Muhammad G'azoliy rahimahullohning oldilarida bittasi misvak ishlatibdi. Desa, misvakni odamlarni oldida ishlatma debdilar. Desa, aytgan ekanki, bu sunnat bu. Misvak sunnat-ku. Ishlataveraman desa. Ha, qo'ltiq ostidagi tuklarni yulish ham sunnat, unda hammani oldida yul debdi. Mana shunaqa tushuncha bo'lmaslik kerak. Inson axloqiga, inson odobiga muvofiq shaklda qaysi sunnat qayerda ishlashligini ham bilish kerak. Ahli ilm aytayapti, "Voy, sen to'g'ri tushungin" deyapti. U bo'lsa, ahli ilmga o'zini sunnatga amal qilgan ko'rsatyapti. Sunnat ekan deb hammasini qilavermaydi-ku. Demoqchi ya'ni, men savol bergan singlimiz yoki opamizga aytmoqchi emasman, tushuntirish ma'nosida. Sunnatligi sunnat, lekin kimga nisbatan u zulukni qo'ysa bo'ladimi? Qo'yib bo'lmaydimi? Uni tibbiy analizlar, tibbiy tashxislar javobini beradi. Behzod Saidbekov degan birodarimiz, assalomu alaykum ustoz, tarkibida spirtli bor atirlarni qo'llasa va odamlarga sotsa bo'ladimi debdilar. Albatta bo'ladi. Bo'ladi ular. Shuhrat Tayirov degan birodarimiz sal uzunroq mavzuni so'rabdilar. Agar kishining ayoli noshukur, itoatsiz, janjalkash, tuhmatchi, namozga buyursa o'qimaydigan, erining ota-onasini hurmat qilmaydigan bo'lsa nima qilish kerak? O'rtada 2 farzand bor. Iltimos maslahat bering. Bir ukamning boshida mushkulot bo'lib turibdi. Iltimos o'sha kelinga nasihat qiling. Iloji bo'lsa Telegram kanaliga qo'ysangiz, Alloh rozi bo'lsin, rahmat debdilar. Ayollarimizga Alloh subhanahu va taolo tavfiq, hidoyat, rushtini ziyoda qilsin. Erkak kishining belini tik turib tutishligi, ko'chada g'oz bo'lib yurishligiga uydagi ayolning iffati, duosi, shu yordami muhim. Ayol kishi iloji boricha erini roziligiga harakat qilish kerak. Va eram imkon qadar ayolini, ko'nglini topish kerak.
ayol ba'zi xulqlarida yoqtirmaydigan joyi o'rni bo'lsa, ikkita farzand ko'rguncha ham bu ayol bilan yashalganmi, demak bu ikkita farzand ko'rguncha bu ayolda yaxshi xususiyatlarni ko'rgan. O'sha yaxshi xususiyatlarini oshirib, sovg'a salomlar bilan, ko'ngliga qarab, mehr ko'rsatib, juda ko'p narsalar bor. Bu oilaning ichki siyosatiga tashqaridan javob berish, nasihat qilish juda ham nozik mavzu, juda ham. Imkoni bo'lsa, o'rni kelganda maslahat nasihatni berasiz. Lekin ayolni erga nisbatan behurmat bo'lib qolishligida bir qancha sabablar bor. Buni sanab adog'i yetib bo'lmaydi. Bu o'rinda ba'zan er ham aybdor bo'lishi mumkin. Ba'zida ayolning o'zi aybdor bo'lishi mumkin. Psixologlar bugungi kundagi psixologiya fani bor. Ba'zi tajribalarda foyda bersa ham shuni aytishadi. Ayolni erga nisbatan behurmat bo'lib qolishligi ayolda shakllanayotgan xiyonatga sabab bo'ladi. Deydi ularning endi tajribasi. 10-9 bo'lar, 10-8 bo'lar bu narsa. O'sha narsani e'tiboriga qarash kerak, ehtiyot bo'lish kerak. Ayol erga nisbatan behurmat bo'lmaydi uni yaxshi ko'rsa hech qachon. Qachonki er ham ayolga nisbatan sovuq bo'lishni boshlasa, bee'tibor bo'lishni boshlasa, uni dardini eshitmasa, u bilan hamdard bo'lmasa, fikriy ma'noda teng bo'lmasa, u muhabbatdan gapirsa, bu faqat oshqozondan gapirib tursa, bunga o'xshagan narsalar borgan sari, kun o'tgan sari kattalashib, o'rtada juda ko'p muammolarga sabab bo'lishi mumkin. Ikkala tomonga ham nasihat qilish kerak. Alloh subhanahu va taolo ikkala tomonga oilaviy farog'at bersin. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Asa an takrahu shay'an va yaj'alallohu fihi khayran katira." Ayollar xususida aytadi. Sen ayolingni ba'zi xususiyatlarini kareh ko'rarsan, yoqtirmassan, bilmaysanki, shoyat Alloh o'sha sen yoqtirmagan narsada ko'p yaxshiliklarni ato qilgan bo'lsa. Ikkita farzandi bor ekan, farzandni o'ylash kerak. Endi nima bo'ladi? Endi bu yoqqa umr ketyapti baribir. Orqaga qaytish yo'q. Shu unga berilgan ayol tarbiyalasin, nasihat qilsin, dardini eshitsin. Ayolning dardi bor. Peshonasidan o'pib, oldiga o'tkazib eshitsin ayolni. Nimaga bunaqa qilyapsan desin. Nimang kam desin. Ko'nglini olsin. Hatto biz hozir kechqurun gaplashyapmiz. Ba'zi o'rinlarda tavsiya ma'nosida aytishimiz kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam er-xotin munosabatlarida tuyaga o'xshamanglar deganlar. Ziraklar tushundi. Tuyaga o'xshab ketavermanglar deganlar. Yaxshi munosabat qilish, shirin gapirish, men seni yaxshi ko'raman, sevgilim deyish, jonim deyish, bunga o'xshagan narsalar bilan ayolni ko'ngliga yo'l topish kerak. Ayolda shunday xususiyat bor. Ayol agar pokiza bo'lsa, ko'ngli nozik bo'ladi. Ayol shu darajada ki bir marta shirin gapga hamma narsani fido qilib yuboradi. Ayolning xususiyati shu. Shuning uchun shariat ayollarni aldashga oila ma'nosida ruxsat beradi. Shuning uchun ko'nglini ko'tarib yaxshi gapirish kerak, boshini silash kerak. Ayol o'zining yaxshi ko'rgan juftining quchog'ida yotishlikni orzu qiladi. Nozik mavzular, shu narsalarda muammolar bo'lsa, ayolda sekin astalik bilan nafrat urug'lanib boradi. Nafrat bilan muhabbatning orasida juda ham inji chiziq bor. Bir deganda o'tib ketadi nafratga. O'sha nafratga o'tkizmaslik uchun ayolni eng mehrli, hech kimga aytilmagan yaxshi gaplar bilan erkalash kerak. Ayol erini doimiy sog'irib yashash kerak. Kutib yashash kerak, ko'chaga chiqarib olayotgan orqasidan duo qilish kerak, shu darajaga olib borib qo'yish kerak. Qiyinmi? Yo'q, qiyin emas.
Hayotda bormi? Bor. Hech kim qila olmagan ish emasmi? Bor, hayotda bor ishlar. Lekin ayol xoin bo'lsa, buning imkoni yo'q. Ayol xiyonatkor bo'lsa, zinoga yuradigan bo'lsa, o'zining erini baxtini oldida tutib turgan baxtini boshiga tepib, badbaxtlik uchun o'ynashga ketayotgan bo'lsa, bu og'ir. Bu savol berayotgan birodarimizning mavzudagi kelin bunga aloqador emas, inshaalloh uni aytmayapman. Men mutlaq erkaklarga nasihat, ayollarga ham tavsiya ma'nosida aytayapman. Nozik mavzu, oilaning ichki sirlari, siyosatini insonlar o'zi biladi. Ba'zan o'sha arzimagan narsa uchun o'rtada mujodala, nafrat yuzaga keladi, tashqariga gapirayotganda boshqa narsalarni aytishadi. Mana bunisi yoqmaydi, bunisi yoqmaydi qiladi. Asli boshqa narsa bo'ladi. O'sha aslini topish kerak, o'sha aslini muolaja qilish kerak, inshaalloh o'rniga keladi. Kelinlarimiz o'sha tuhmat qilishlikdan, benamozlikdan, g'usulsiz yurishdan saqlansinlar. Farzand tarbiyasi uchun bular juda muhim. Ona pokiza bo'lsa, ibodatgo'y bo'lsa, ko'p zikr qilsa, xizmatga qoyim doim bo'lsa, inshaalloh kelajakda mevasini ko'radi. Shaxsan o'zim eshitgan tajriba mavzularida boshqa mamlakatlarda, mana Koreyaga berib yuborishyapti ayollarni. Bu ham muammoli bosh og'riq masala. Yevropada, Turkiyada, Amerikada o'zbek ayollari juda katta baholanadi. Ya'ni narx pul ma'nosida emas. O'zbek ayollari bu o'lkalarda qadrlanadi. Nima uchun? O'zbek ayollarini qilayotgan xizmatlariga boshqa millat ayollari tan beradi. Boshqa iloji yo'q. Shunaqa darajada bizning ayollarimizning tarbiyasi shu darajada. O'zi bilmagan shaklda o'zbek mentalitetida shunaqa tarbiya bilan katta bo'lib qolgan. Erni rozi qilish kerak, qaynota qaynotani rozi qilish kerak. Turkiyada uylanmoqchi bo'ling, nima bo'ladi? Men ota-onam bilan turmayman, alohida joy qil deydi. Alohida joy qilasan, uyni jihozlaysan, menga bitta mashina olib berasan, har kuni bozorga olib chiqasan, falon restoranda Nusretga olib borasan, Shaziliga olib borasan, keyin senga tegaman deydi. Bechara turk yigitlari 30-35 gacha ham yuraveradi bo'ydoq bo'lib. O'zbek ayollari unaqa emas. Ko'nadi hamma narsaga. Atrofingizga qarab shukr qilish kerak. Ish qilib bu bechora birodarimiz kelinga nasihat qiling deb so'radilar, o'zlariga nasihat bo'lib qoldi. Kelinga ham baribir nasihat. Alloh taolo insob bersin. Yaxshi bo'lib erni roziligini olish kerak. Ba'zi kamchiliklarni yuziga solavermaslik kerak. Xiyonat bo'lmasa, birovning haqqini yeyish bo'lmasa, inshaalloh oilada juda katta yaxshiliklar bo'ladi. Ikkita farzandni o'ylash kerak. Ularning tarbiyasiga harakat qilish kerak. Oybek Jabborov degan birodarimiz ahli sunnat deb so'rab qoptilar. Ya'ni nima demoqchilar? Ahli sunnat masxara qilyaptilar, ya'ni sunnatga da'vat qilgan odam amal qilib ko'rsatadi. Nega soqol qo'yib sunnatga amal qilmaysiz, domla? Debdilar. Soqol qo'yganman. Siz bilgan sunnatga amal sunnatga muvofiq bo'lmasligi mumkin. Ba'zi fuqaholarning qaraganda soqol o'rni bilinib tursa, soqolga o'tadi degan gapiga ko'ra, soqol bor bizda. Sizga ko'rinmayapti shekilli. Soqol mavzusini ko'p gapirishyapti. Sunnatga amal qilish faqat soqolda emas. Soqol sunnat albatta. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam soqolda bo'lganlar. Soqolning ko'rki bilan yashaganlar, to'g'ri. Lekin ahli sunna degani faqat soqol degani emas-da. Oybek Jabborov. Hozir ayb topish bo'ladigan bo'lsa, oxirdagi ovni ham boshingizga qo'yib qo'yishim mumkin. Ruslarning ovi u, qattan qo'yib oldi Jabborov deb. Desam, bir-birimizdan ayb topib o'tiraveramizmi? Yo'q. Men to'g'ri tushunyapman sizni. Qolib ketgansiz shunaqa.
Siz ham to'g'ri tushunib qo'yavering. Soqol qo'yish sunnat. Qo'yish kerak. Biz soqolimizni qirmayapmiz. Qancha dadam biri. Hamma gapimiz ketdimi? Tamom endi shu. Ah, bechara, soqol qo'yganingizni olardim, ha, hamma gapingizni demoqchimisiz? Alloh taolo isloh qilsin. Kamron Bek degan birodarimiz, qaraqa namozda 2 rakatli namozda 3-chi rakatga turib ketsam, qaytib tashahhudga o'tirib namozimni tugatsam bo'ladim debdilar. Albatta, 2 rakatlik namozlarda 2-chi rakatda tashahhudga o'tirmasdan turib ketilsa, qaytib o'tirib namozni tugatasiz, sajda sahv qilasiz. Muhammad Zaki mi dediler? Ha, hali kirgan Muhammad Zaki idi. Samandar Akilov degan birodarimiz, savol, qarzni vaqtida qaytarmaslikning hukmi qanday dediler? Qarzga vaqt belgilash yo'q o'zi. Qarzga bir vaqtni belgilab qo'yib, o'sha vaqtda qaytar deyishlik lozim. Shartnomalardan emas, g'ayri lozim shartnoma deyiladi. Qarz vaqtga majburiyat belgilamaydi. Bugun berdingiz, 10 kungacha qarz berib turib desa, bo'pti deb bugun berib, ertaga qaytib olsangiz ham bo'laveradi. Qarz masalasida ham erkaklarga ruxsat bor ekan, qarang, va'da berib, va'dadan qaytib olish. Fiqhiy qoida bu. Chunki qarz berayotgan odam yaxshilik qilayotgan bo'ladi, yaxshilik qilganini evaziga bo'yniga nimadir zimma qo'yilmaydi. Qarz bu qarzni hasana beradi, ertasiga qaytib olib so'rashga haqqi bor. Buni nimaga so'radilar bilmadim. Oybek Jabborov zo'r ijtihod qilib qo'yibdilar, o'qimayin kulib olishadi hamma. Muhammad Rafiq Muxtarov degan birodarimiz. Nomlar assalomu alaykum, boriga baraka, teleshovusi qimormi yoki qimor emasmi debdilar. Agar qimor bo'lsa qimor, qimor bo'lmasa qimor emas. Ana savoling javobsiz qolmadi inshaalloh. Abror Ahmad şey, biz aytmoqchi bo'lgan gapni aytib qo'yibdilar. Biroz shamollashimiz bor, duo qilib turinglar, ish ketmayapti. Karkidonda futbol o'ynab, sovuq suv ichib qo'yibmiz-da. Kamron Bek qotib qolyapti debdilar.
Sardor Botirov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz, bir savol bor edi. Ibodatning o'zi rizq uchun sabab bo'la oladimi? Yoki ibodat boshqa, sababiyat boshqami? Javobingiz uchun oldindan rahmat debdilar. Bu mavzu kengroq mavzu. Ibodat avvalo ibodat ma'nosini biz to'g'ri tushunishimiz kerak. Ibodat o'zi nima? Ibodat Allohni rozi qilinadigan har qanday amal ibodat deyiladi. Alloh rozi bo'ladigan har qanday amallarni ibodat deb nomlanadi. Rizq talab qilish, rizq uchun harakat qilish bu ham o'zi ibodatning bir turi. Ibodatning bir turi bu ham. Rizq talab qilayotgan odam halol rizq uchun harakat qilganligi uchun Alloh yo'lida fi sabili Alloh yurgan inson hisoblanadi. Endi ibodatlarning turlari bor. Ba'zi ibodatlarning nomini tajrid deydi, tajrid. Ba'zi ibodatlarning nomini sabab, sabab dunyosidagi ibodatlar deydi. Xo'p. Bir matn bor edi, hozir matnni o'qib sharhlaymiz, shu bilan suhbatimizni balki tugatamiz. Ataulloh Sakandariyni Hikama Atoiyya degan alohida hikmatlari bor. Hikama Atoiyyada aynan shu siz savol bergan narsani alohida matn qilib aytganlar. Aytganlarki, irodatuka tajrid ma'a iqomatillahi iyyaka fil asbab min ash-shahwati al-khafiyya va iradatuka al-asbab ma'a iqomatillahi iyyaka fit tajrid inhitatun anil himmatil aliyya deganda ma'nosi Alloh seni sabablar dunyosiga qoyim qilib qo'ygan paytida sen tajridni tanlashliging tajridni iroda qilishliging bu maxfi shahvat turidandir ammo Alloh seni sabablarga tajridga qoyim qilib qo'ygan paytida sen sabablarni iroda qilishliging oliy himmatdan qulashlikdir degan. Bu matn buni sharhlaganda rahmatli Shayx Ramazon Butiy rahimahulloh buni juda ajoyib qilib sharhlaganlar. Ma'nosi nima? Demak, ibodatlar ikki tur bo'ladi. Ba'zi tur ibodatlar bor, ularning nomini tajrid deyiladi. Tajrid bu faqat Alloh uchun qilinadigan, Allohning o'zigagina banda bilan orasida bo'ladigan ibodatlarning otini tajrid deyiladi. Sabab dunyosiga tegishli bo'lgan rizq topish, birovlarning xizmatini qilish, birovlarning qo'lida ishlash, mehnat qilish, birovlarning yukini yengil qilishga o'xshagan ishlar sabab dunyosining ibodatlariga kiradi. Demak, insonning hayoti yo tajrid hayotida bo'ladi, yoki sabab hayotida bo'ladi. Bir kunda ikkalasi ham bo'lishi mumkin. Misol keltiramiz. Misol uchun deylik, bir insonga Qur'on yodlashlik tavfiqi ato qilindi. Ota-onasi uni Qur'on yodlashlik uchun sharoit qilib berdi. Ustoz topdi, joy topdi, mablag'i, kiyim-kechagi, yemog'i, sharoiti hammasini qilib berdi. Bu bola Qur'on yodlash kerak. Demak, Alloh bu insonni tajrid hayoti bilan mukofotladi. Tajrid Qur'on yodlasa Allohning kitobini yodlaydi, ilm o'qiydi, kelajakda juda katta olim bo'lib yetishadi. Faqat bu sabab dunyolaridan uzilib, hamma sabab dunyolarini otasining zimmasiga yuklab qo'ydi. O'qish kerak bu odam. Endi buni Alloh subhanahu va taolo tajrid hayotiga sabab qilib joriy qilib qo'ygan paytida bu men rizq topishim kerak, pul topishim kerak deb ko'chaga chiqib bozorlarni aylanib ketadigan bo'lsa, ilm qoladi.
sabab dünyası şunda kan buptur geldi, sabab ki intilal mıydı? Ne mi böyledi? İnhitatun anil himmetil aliyye, ali himmetli, ali makamli makamlardan kuleydi. Paskı çüşedi. İlim yem yetalmıydı, sabab dünyasını yem bir nerseli bulamıydı. Bunun ziddi, bazı adamlarını Allah Ta'ala sabab dünyası ge cari kıpkuyken. Mesela bazı adam doktor, özünün sahasının mutakassisi, bunun kolede bir kança adamlar işleydi, bir kança bemarlar davalanadı. Bu uşularını davalaş peyti de şu sahası bu içe mutakassis yetük insan. Şimdi bu, ben Kur'an yodlaşım kerek, ilim okuşum kerek, başka sahanı ilim okuşum kerek deyip, alakı da bir hücrege kılıp Kur'an'ı okup okuyman dese, bunun kolede işleyetken adamlar, bunun kolede davalanıyetken bimarlarının bir kançası hadah buladı. Hadar buladı. Yani israf buladı. Demek bu adam mihnetten kaçıp, mahfi şahvatke kaçıp gidiyordu. İbadat kılıyım ben degen, tecrid hayatını tellayıp ben degen, özünün aldaş bilen masuliyetten kaçıyordu. Demek şunu yakışı biliş gerek. Biz özümüzün kaysa hayatta cari ekelliğimizi bilişimiz gerek. Ticaretçi mutahassıs mı? Ticaretini kılış gerek. Şafiyor mutahassıs mı? Kirasını kılış gerek. Dehkan mutahassıs mı? Dehkançılığını kılış gerek. Alim mutahassıs mı? İlimini kılış gerek. Kompüterçi mutahassıs mı? Kompüterini kılış gerek. Her kim özünün sahasını kılış gerek. Ben tecrid hayatıya Kur'an yadlaşım gerek deyip bir kança kolingizde işlep durgen adamlarını taşlap kaçıp gitmezlik gerek. O işten kaçış buladı. Bu, ben sevap işkili yapmam degenemez o. Sebep ve ibadetinin şunge okşagen şartları var. Bu ne Hazretinin en ahirge yazgen kitaplardan biri var. Hazretinin berçe ilmi menbelerinin kaymağı hesaplarıdır. Şu ahirge yazgen Hıslatli Hikmetler kitabı. Şunda bana şey metillerini şartla gelirler. Şu metinem var. Onu alıp okuşlikini tavsiye. Kılamız. Bugün sohbetimiz biraz çözüldü. 2 saatten hem ötüptü. O 3 saat vakti. Maşallah. Savallar geçici öde yakın yaşayımız. Allah Subhanehu Teala barçalarımızga iştirgen sohbetlerden manfaatlar ataklısın. Barçalarımızı hidayet meydanında sabit kadem bulup barışımızda özü tevfik versin. Ahli ayarlarımızın tevfikini ziyade kılsın. Dostlarımız, braderlerimizin Hüdayi Teala kılıyetken ibadetleri de ticaret-i ziraatları da özü yordamçı bulup barakatlar, hidayetler ata kılsın. Farzand zürriyetlerimizin tevfikli, hidayetli buluşu da Hüdayi Teala, Allah Subhanehu Teala özü yordamçı bulsun. Ütken ulamalarımızın rahmetine kamrasın. Hususen Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yusuf Rahimahullah Ustazımızını Allah Subhanehu ve Teala uluğ rahmeti bilen özü hoşnut kılsın. Artlardan kalgen ilmi miraslarını ularga sadakaya cariye buluşunu nasip kılsın. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente ve nestağfiru ve natubu ileyk. Ve ahiru da'vana enil hamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.